Bo'ldik. Boshlang. Assalomu alaykum yana bir bor barchaga. Bugungi seminarimiz, ya'ni webinarimiz mavzusi ijtimoiy tarmoqlarda shaxsiy brendni rivojlantirish. Biznesi, ya'ni biznesi borlar uchun, biznes ochmoqchi bo'lganlar uchun bugungi mavzuyimiz juda ham qo'l keladi. Lekin hozir sizlarni savol-javoblarni aytganimda ko'rganimda juda ko'pchilik insonlar shaxs sifatida rivojlanmoqchi, biznes noldan boshlamoqchi, nima qilishni bilmasdan savollar berishdi. Va men aytganimdek, juda ham ko'p ayollar ichida yuramiz. Shaxs sifatida rivojlangan, endi rivojlanayotgan, hali rivojlanmagan ayollar ichida yuramiz. Va ko'pchilik bahona, ya'ni menga erim ruxsat bermayapti, menga men faqat bolalarim bilan o'ralashib qoldim, mani sharoitim yo'q, mani pulim yo'q deb juda ham ko'pchilik ko'pgina bahonalar aytishadi. Lekin bilasizmi, bitta narsaga amin bo'ldim, bitta narsaga: agar odamda shijoat bo'lsa, agar odamda xohish bo'lsa, siz nima bo'lsa ham, o'sha eringiz ruxsat beradimi yo'qmi, qaynota-qaynotangiz ruxsat beradimi yo'qmi, siz o'zingiz xohlagan narsangizga erisha olarkansiz. Bemalol, bemalol. Faqatgina o'zingizda xohish bo'lishi kerak. Va aytganimizdek, juda ham mana yaqinda intervyu chiqadi. Intervyuda aytdim, ayol kishida muomala degan narsa bo'lishi kerak. Ya'ni ayol kishida juda ham ko'p shapkalar bo'ladi. Har bir joyda o'sha shapkani to'g'ri kiya bilish kerak. Misol uchun, men uyda mana ko'p aytaman, farzandim oldida onali shapkasini kiyaman, xo'jayinim oldida ayolli shapkasini kiyaman, ya'ni turmush o'rtoqli qaynonam oldida kelinli shapkasini, do'stlarim oldida do'stlik shapkasini. Ya'ni har bir vaziyatda siz muomalani o'sha vaziyatga asoslangan holda qilsangizgina muvaffaqiyatga erishasiz. Bu faqatgina sizga bog'liq. Bugundan boshlab sizga vazifa: siz nimadir xohlayapsizmi, ingliz tilini o'rganmoqchimisiz, biznes noldan boshlash o'rganmoqchimisiz? Prosta o'tirib o'zingiz nima xohlayotganingizni birinchi bilib oling. O'tiring, oddiy oddiy qog'oz, mana sizga ko'rsatdik, oddiy bitta qog'oz oling, mana bitta oddiy qog'oz oling, priyam o'tiringda men nima xohlayapman yozing, 10 ta xohlayotgan narsangizni yozing. Biznes ochmoqchimisiz, 10 ta nima biznes qilmoqchisiz yozib chiqing. Bitta biznesni tanlangda, o'sha qilmoqchi bo'lgan bitta biznesni tanlangda, priyam o'sha tanlagan biznesingizga nima qilsam bo'ladi endi, birinchi qadamlaringizni yozing. Birinchi qadamingizni yozganingizdan keyin sizga qanaqa resurslar kerak, qanaqa insonlar kerak, qanaqa bilimlar kerak, xuddi shuni yozib chiqasiz, bo'ldi. Sizga agar siz to'g'ri yo'lda bo'lsangiz, agar siz insonlarga haqiqatdan yordam istayadigan bo'lsa, oilangizga yordam istayadigan bo'lsa, sizga hech kim to'sqinlik qila olmaydi. Faqatgina uni chiroyli tushuntirsangizgina bo'ldi. Va yana bir narsa, bilim olmagunizgacha siz muvaffaqiyatga erisha olmaysiz. Har bir yo'nalishi o'zini bilimi bor, har bir kasbi o'zini bilimi bor. O'shaning uchun albatta bugun o'tirib hammamiz nima xohlayotganimizni bilib olamiz. Bizga kimlar kerak, qanaqa resurslar kerak, nima bilimlar kerakligini hammasini bilib olamizda, ana undan keyin sekin-sekin qadam bosishni boshlaylik. Bizani ayollarimizni, men xafa bo'lasizlarmi yo'q aytaman, biza O'zbekistonda ayollarni saviyasi, nafaqat ayollarni, insonlar hali saviyasi ancha past. Men ko'p aytganman bu narsani, ya'ni bilim jihatidan. Biza bilimga sarmoya kiritmaymizda, lekin qaysidir mashinika bor pulimizni berib, o'shani mashinikligini bilmasdan bor pulimizni ham yo'qotamiz. Bizni harakat qilib ko'rmaymizda, harakat qilayotgan insonlarga ishonamiz. Va rivojlanishda ham bizni rivojlana olmaymiz, nimaga? Bizda qo'rquv bor. Bitta qadam oldinga bosing, bitta qadam bosing, nimadir qilib ko'ring. O'xshasa o'xshadi, o'xshamasa yo'q, shu narsa joningizni olmaydi-ku. Har doim mana hammaga ko'pchilik aytaman, shunaqa chiroyli yashangki, bu dunyoda o'lvotganingizda armoningiz qolmasin. Ya'ni biza bu dunyoga shu qo'limizdan, har bir insonning o'zini missiyasi bo'ladi. Shu missiyani bajarib ketish uchun biza kiramiz. Kiramiz bu dunyoga. Biznes boshlamoqchiman, qo'rqmayman. Nima biznes boshlamoqchi, kim kerak, qanaqa? U qo'rqish bilasizmi o'zi nimadan bo'ladi? Qo'rqish bilimsizlikdan bo'ladi. Ya'ni siz biznes boshlamoqchisiz-da, siz uni qanaqa qilib olib borishni bilmaysiz. O'shaning uchun sizda qo'rquv bo'ladi.
Lekin siz o'sha qanaqadir bilimli, marafonli, fikrlash doirasi siz bilan teng bo'lgan insonlar bilansiz yoki o'zingizdan kuchli insonlar bilan o'rtoq bo'lsangiz, sizga ular nima qiladi? Yo'l yo'riq ko'rsatadi yoki albatta shu yo'nalishda ustoz tanlashingiz kerak bo'ladi. Endi o'sha bugungi bizani webinarimizdan mavzusiga keladigan bo'lsak. Hozir chatga yozinglar, oranglarda kim biznes boshlamoqchi va biznes boshlagan va biznesini rivojlantirmoqchi. Shu savolga javob bersangiz, o'shanga qarab keyin ketamiz. Plus bossanglar. O'sha eng oxirgi qoldirilgan post tagida izoh yozsanglar bo'ladi. O'sha yerga bemalol javob yozsanglar, bizga ko'rinishni boshlaydi. Biznes boshlaganlar bor ekan, plus qo'yishdi. Sizga ko'rinmadi-da, Shohida opa? Da, mana endi ko'rinmadi. Hamma shu yerda ekan, o'zi biznes boshlaganlar shu yerda ekan. Oho. Da. Biznesim bor. Zo'r. Oy, malakasi vaqtsi, aktivnisi zo'r. Da, o'zimanda har doim aktivnisi zo'r. Endi qarang, biznes boshlaganlar ham bor ekan, biznes boshlamoqchi bo'lganlar ham bor ekan. Hozirgi kunda biz raqamli texnologiyalar davrida yashayapmiz. Aynan raqamli texnologiyalar davri bizani har bir yo'nalishimizda bizani biznesimizni o'sishiga, o'zimizni o'sishimizga juda ham katta ta'sir o'tkazyapti. Biz ko'pchilik raqamli texnologiyalar desa уже tushunmasdan nima ekan bu deb ham o'tib ketadi. Lekin biz уже shuni ichidamiz. Ya'ni aytmoqchimanki, biz oddiy telefon orqali mana hozir webinar o'tkazamiz. Bu ham raqamli texnologiya. Ya'ni men sizga offline chaqirmayapman. Misol uchun men har bir yilgi qo'shnim bo'lsanglar chaqirib, davlatga bugun sizlarga shaxsiy brend haqida gaplashamiz, ijtimoiy tarmoqlarda biznesingizni rivojlantiramiz deb sizni ishingizni borib taqlatib kelmayapman. Ya'ni bitta oddiy Instagram orqali sizga ma'lumot berdim, Telegram orqali berdim va mana hozir webinar o'tkazamiz. Bu ham raqamli texnologiya. Bu bir. Ikkinchisi oddiy oyliklarimiz yoki pullarimiz yoki misol uchun mana seminar webinarlar qilamiz, onlayn qilsak bizga pul keladi. Ana click payment bu ham raqamli texnologiya. Ya'ni har birimizda biz уже shuni ichiga kirib ketganmiz, telefonsiz biz уже yashayolmaymiz, kompyutersiz biz yashayolmaymiz. Agar yashayotganlar bo'lsa, bu insonlar ancha orqada qolganini anglatadi. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? Agar sizning biznesingiz bo'lsa, agar siz biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, siz birinchi o'rinda o'zingizdan va ijtimoiy tarmoqda o'zingizni shaxsiy brendingiz orqali tanilishdan boshlashingiz kerak. Shaxsiy brend ikki turga bo'linadi. Birinchisi bu o'zingizning brendingiz, ya'ni insonning brendi bo'ladi va ikkinchisi kompaniyaning brendi. Endi hozir sizga savol. Sizga savol. Rahmat, mana sizlarni rosa sog'ingan edim. Shaxsiy brend siz ko'proq odamga ishonasizmi yoki kompaniyaga ishonasizmi? Shuni ham yozinglar, men bir ko'ray sizlar fikrlaringizni. Siz misol uchun shaxsiy brendi bor. Misol uchun mana Shohida Ibragimova. Ko'z oldingizga moliyaviy savodxonlik keladi, to'g'rimi? Moliyaviy savodxonlik deb bitta kompaniya chiqsa, siz o'shanga ishonasizmi yoki Shohida Ibragimovaga ishonasizmi? Insonga, odamga. Balki kimdir kompaniyaga deb yozibdi. Ko'proq odamga. Misol uchun mana oddiy misol Alisher Isayev, to'g'rimi? Alisher Isayev o'sha hozir. Keling, Shohida opa, Alisher Isayev emas, o'zingizdan misol qiling. Birinchi siz Shohida Ibragimovani tanishdan oldin moliya o'zida ochgandingizku sizdami? Albatta. Qanaqa qilib? O'sha oldingi moliya o'zi bilan hozirgini solishtirib ko'rsatib bering. Albatta. Mana qarang, moliya o'z, ya'ni Shohida Ibragimova ochilishidan oldin men moliya o'z blogiga asoslanganman va moliya o'z blogida men uncha ko'rinmas edim. Misol qanaqadir kurslar yoki seminar treninglar jonli efirlar qilganimizda odamlar ko'pincha unaqa xohish bilan, ishtiyoq bilan mana hostlarga o'xshab jonli kirmas edi-da. Keyin menga shu bir do'stim, "Ke, davay sanam o'zingni rivojlantirishing kerak, shaxs sifatida, ya'ni shaxsiy brendingni rivojlantirishing kerak. Ko'proq odam seni tanisa, moliyaviy savodxonligingni tarqatish, ya'ni bilimini berish ko'proq nima bo'ladi? Kengayadi" degan edi. Men o'shanda tushunmagan edim. Men ko'proq shaxsiy brend, kompaniyaning shaxsiy brendiga zaidim. Ya'ni
kompaniya shaxsiy brendi ochsa, odamlarning ham ishonchi bo'ladi. O'zi shaxsiy brend nima degan? Shaxsiy brend bu ishonch degani, birinchi o'rinda. Siz hozir menga ishonganingiz uchun, mana bilimimga ishonganingiz uchun mana hozir siz mana shu 165 ta odam webinarda o'tiribdi. Ya'ni men nima demoqchiman? Shohida Ibragimova bo'lganimdan keyin mani daromadliligim, mani tanilishim orqasida ancha-buncha biznesim oshdi. Sotuvim ham oshdi. Undan tashqari obro'yim ham oshdi, Allohga shukr. Ijtimoiy tarmoqlarda shunga ahamiyat berish kerak. Hozir Dilraboy ham gapiradi. Obro'ga alohida ahamiyat berish kerak. Ya'ni shaxsiy brendimni oshiraman deb hozir juda ham ko'p blogerlar saviyasiz kontentlar o'zini tutishlari bir Shohida qiziq joyida o'chib qolyapti ovozingiz. Keladi, men to'g'ri xodimlar. Endichi. Ozgina uzilish bo'ldi. Ozgina uzilish bo'ldi. Nagalisa. Menimcha sizniki o'chib qoldi. Yaxshi bo'ldimi, eshitilyaptim? Endi mana, endi yana Wi-Fi'mni o'chirib qo'ydim. Gapman bo'lib qoldi. Xullas, eng zo'r joyda keyin menda shu kurslarga bo'lgan ishonch, webinar, seminarlarga bo'lgan ishonch juda ham oshdi. Va o'zimga qarang, o'zimga bo'lgan ishonchim juda ham oshdi. Men qachon o'zimni bir o'ziga ishongan ayol, ozgina bo'lsa ham yetuk, muvaffaqiyatga erishgan ayol deb qachon his qilganman? Qachonki men odamlarni ishonchga kirganimdan keyin, ya'ni o'sha kurslar, seminarlar, biznesda ham, ijtimoiy tarmoqda ham o'zimni bizneslarimni rivojlantirganimdan keyin ancha-buncha o'zimga ishonchim ortgan. Aynan shu ijtimoiy tarmoq orqali ham oilamda ham, do'stlarim orasida ham, hamkasblarim orasida ham juda ham hurmatim oshib o'zim xohlagan pozitsiyaga ega bo'ldim. Ya'ni bu gapim bilan nima demoqchiman? Oldin shunaqa paytlar bo'lgan, men buni yaqinda istoriyada ham aytgan edim. Xo'jayinim menga ishonmas edilar. Ayol kishi tug'miya, qo'lingdan nima ish kelardi, aralashma. Undan tashqari birinchi ijtimoiy tarmoq ochganimdan qo'rqaman juda ham, chunki uni ham bilimi bor. Ijtimoiy tarmoq yurg'izish ham o'zini bilimi bor. Shaxsiy rivojlanishi ham, shaxsiy brendi ham o'zini bilimi bor. O'shanda ochganimda o'rtoqlarim ham ustimdan kulgan. Biz endi o'rtoqlarimiz ham juda ham yaqinmiz, 15 yillik, 20 yillik do'stlarimiz. Voy, nimani ham o'tarding? Qo'ysing-chi, bo'ladigan ish qilgin, obro'yingga to'g'ri keladigan ish qilgin deb. Yo'q. Sen xudo xohlasa ko'rasan, shunaqa kunlar keladi. Birinchidan yanada obro'yim oshadi. Ana ikkinchidan shunaqa hurmat qozonamanki, oilamni orasida ham mani yanada hurmatim oshadi va ishonchi boshlashadi deganimda, sekin-sekin shu pozitsiyani, ya'ni shaxsiy brendni to'g'ri maqsad qo'yib, mana hozir shu kunga Allohga shukr, to'g'ri unaqa million podpischikim yo'q, million obunachilarim yo'q, lekin sizlardagi loyalni, sizlardagi ishongan, o'zim Allohga shukr ishonuvchi auditoriyam bo'lgani uchun ancha buncha muvaffaqiyatga va maqsadlarimga erishdim. Yaxshi o'tdi. Xullas, ovozim yaxshi kelayotgan ekan? Ha, bo'ldi. Ha, yaxshi, yaxshi ekan hammasi. Shunaqa zo'r yo'qlar yozishyapti, havasim kelib o'tiribdi hozir. Rahmat. Nima demoqchiman? Hammalarni yaxshi ko'raman, har doim aytganman. Agar biznesingiz boshlagan bo'lsangiz va biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, birinchi o'rinda ijtimoiy tarmoqda to'g'ri o'zingizni yo'nalishingizni tanlab olib, shaxsiy brendingizni bugundan rivojlantirishni boshlang. Shaxsiy brend juda ham, mana men sizga aytaman, juda ham sizga yordam beradi. Sotuvingizni hattoki sotuvingizni 4 barobar emas, 10 barobar oshirib berishga ham yordam beradi. Mana hozir aytdim, men sotuv marketingdaman, faqat qo'shnilarimga sotaman va yana boshqa insonlarga ham sotmoqchiman. Oddiy mana men sizga bitta bo'lgan narsani aytib beraman. Uni ham o'sha Alisher ketgan edi, Alisher Isayev. Ko'p gapiraman Alisher Isayevni, juda hurmat qilaman, aka sifatida ko'raman. Aytganlarki, hozirgi kunda Apex biznes bilan Capex biznes bor. Buni maslaga yana o'tgan safar ham aytgan edim. Apex biznes bilan Capex biznesi farqi nimada? Misol uchun hozir sizga misol keltirib beraman. Misol uchun siz shu ruchkani ishlab chiqarmoqchisiz.
Şu ruçkanı. Bu ruçkanı işlep çıkarış için kopçilik insanla nima qiladi? Nuldan başlayıp işlep çıkarışı başlaydı. Yani zavod kuradı. Zavod kurgandan keyin bunga nima olib keladi? Bunga oborudovniye olib keladi. İşçi oladı. Kompaniya açadı. Yani nuldan başlayıp kuradı. İkincisi ise siz, misol uchun, sizde şu ruçka uchun minta ruçka uchun sizde taklif bor uje, menga chiqarib beringlar deb sizga taklif berishyapti ve sizde zavod yok. Lekin siz bir narsa qilmoqchisiz. Labi, hozir bir min, bir daqiqa. Bo'ldi, hozir mo'y chiqaman. Xo'p, xo'p bo'ladi, xo'p, ishing yo'q, hozir. Va men bor o'zim. Şu ruçkaga sizde minta işlep minta ruçka uchun sizde taklif bor ve siz bu ruçkani işlep çıkarmaysiz de şu ruçkani işlep çıkaradigan zavodga borasiz ve aytasiz menga şu ruçkani 80 so'mdan 70 so'mdanmi optim narxida bersiz o'zimi brendimdan bera olasizmi deb siz o'sha zavoddagilar aytasiz sizga zavoddagilar 99% da yo'q demaydi. Çünkü ularga ham nima kerak? Ularga ham ko'proq realizatsiya uchun, pul topish uchun ko'proq mahsulot ishlab chiqarish kerak. Va sizga shu mahsulot ishlab chiqaradi va siz shu 70 so'mni 80 so'mli ruchkani borib 100 so'mga yoki 120 so'mga borib sotasiz. Qanaq qilib sotasiz? O'sha Alisher aka aytayotganlar, makaron ishlab chiqaradigan shu kompaniyaga borib, makaron o'zini brendidan ishlab chiqargan va target yoqqan, Instagram target yoqqan, bir 100 dollar mı 200 dollar ketgan targetga qarang va Afrikadan bir necha tonnaga ularga taklif chiqqan. Bizaga mana shuni yetkazib bergin mahsulot dedim. Shu inson yo'q joydan, nol joydan ketgan. Ketgan bo'lsa, xo'p, mayli 1000 dollar ketgandir. Yo'q joydan hozir millioner bo'lib o'tiribdi. Ya'ni aytmoqchimanki, siz qarang shu biznesni orqali, bilim orqali bemalol noldan ham boshlab biznes qilib bemalol yaxshi daromadga ham chiqsangiz bo'ladi. Bu shu target orqali shu inson ham boy bo'lishga nima qildi? Boy bo'lishga yordam berdi. Ya'ni sizda shu mahsulotingiz bor, siz yanada sotuvingizni ko'paytirmoqchimisiz? Bittaga yaxshi targetolog oling, chiroyli qilib o'zingiz shaxsiy brendni yurg'izing. O'sha insonlarga shu mahsulotni chiroyli qilib, auditoriyani yiqqan holda zo'r-zo'r reelsli chiqargan holda auditoriyaga yetkazib bersangiz va targetda yo'qsiz, shu misol uchun mahsulotni kuniga bitta sotsangiz, 10ta sotsangiz ham bo'ladi. Buni ko'proq Dilrabo biladi, chunki Dilrabo aynan shu yo'nalishda o'zi ekspert, ya'ni ijtimoiy tarmoqni yurg'izishda, reelslarni yasashda, qanaqa qilib o'zi nimadan boshlash kerak, qanaqa qilib misol uchun o'sha ijtimoiy tarmoqda Instagram sahifasini, Facebook sahifasini qadoqlash kerak, qanaqa postlar qo'yish kerak, qanaqa reelslar qilish kerak, hammasini Dilrabo sizga yana yetkazib beradi. Ko'proq o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda aytaman, mana xudo xohlasa iyun oyida ijtimoiy tarmoqqa kirganimga, aktiv holda kirganimga 2 yil bo'lar ekan. 2 yil ichida men ancha muncha o'sdim. Qaysi ma'noda? Menda nechta deb obunachim, Dilrabo? Birinchi sizni ko'rishganimni. Na, 103, 100. Sizda. Yo'q, men birinchi Jahongir Latipovni o'qiganman. Jahongir Latipov 100 ming auditoriya degan. Ha, unda chepir 3000 ta odamim bor edi. Jahongir Latipovni o'qiganimda, aynan shu uni o'tgan yilisi may oyida shaxsiy brend kursida o'qiganman. Men kameradan juda ham qo'rqardim. Men nima yetkazib berishni ham uyalardim. Bilmas edim ham hattoki. Misol mahsulotim bor, shu ruchka qanaqaligi, nima to'g'risida gapirish kerak, odamlarni qanaqa qilib o'ziga jalb qilish kerak, qanaqa qilib energiya berish kerak, qanaqa qilib shu mahsulotingiz to'g'risida to'g'ri informatsiya berish haqida umuman bilmas edim. Va shu Jahongir akada o'qidim. Keyin sekin-sekin o'zim o'sha Shohid Ibragimova degan ijtimoiy tarmoqda straničkam yopiq bo'lgan. Qo'rqardim. Ochsam hozir o'g'il bolalar kirib gap otadi yoki yomon gaplar yozadi deb. Menimcha hamma ayollarda shunaqa bo'lsa kerak. Shu narsadan qo'rqardim va Jahongir aka aytgan edim. Shaxsiy brendni straničkani nima deydi o'zbek tilida? Sahifa. Sahifammi? Yopiqligi bo'yicha ham. Ya'ni ochmasdan turib yurg'izsam bo'ladi deganda yo'q Shohida. Siz qachonki million auditoriya yoki 2-3 million auditoriyaga ega bo'lganingizdan keyin yopsiz, ana o'shandan keyin yurg'izsiz bo'ladi. Lekin ungacha siz yurg'iza olmaysiz, albatta ochishingiz kerak. Men aytdim, menda qo'rquv bor. Men oilali insonman.
Mani farzandlarim bor. Mani misol uchun oilamga, o'zimga hurmatim tushadigan narsa qilishim kerak emas. Hozir menga negativ bo'lib qolsa, men nima qilaman? O'sha paytda mana 2 yil oldin faraz qiling, u paytda ayollar hali aktiv bo'lmagan. Va shu qo'rquv bo'lgandan keyin keyin aytganlar, siz ochib bitta yurg'iz ko'ring, men aytganimdek deganlar. Xo'p deganman. Xullas, sahifamni ochib yurg'izishni boshlaganimdan keyin mana hozirgi kungacha Allohga shukr, mana tanitgan auditoriyamdan bitta ham negativ eshitganim ham yo'q, bitta negativ ham kelmadi. Negativlik kelgan bo'lsa ham, mani tanimagan, mani umuman bilmagan yangi auditoriyadan kirib, ko'proq erkaklar, ya'ni ana ayol kishining duosini oling degan bir video qo'yganimdan keyin, "Oy, aqlli bo'lib ketibsizmi? Uyida, bu uyida" deb gapirganlar bor. Lekin meni kuzatgandan keyin fikrim siz haqingizda o'zgardi deb, negativni ham keyin nima qilamiz? Pozitivga aylantirib yuboramiz. Xullas, shu yurg'izganimdan keyin men sekin-sekin kurslarimni yo'lga qo'yish boshladim. O'zim orzu qilgandek trening seminarlarga qatnashni boshladim. Menga juda ham ko'p takliflar kelish boshladi. Misol men faqat yaqinlarimga sarmoya kiritadigan bo'lsam oldi. Hozir esa sekin-sekin o'sha yangi insonlar bilan seminar treninglarda ham tanishib, ularni biznesiga sarmoya kiritishni boshladim. Va eng kattasi, eng katta narsa meni atrofimdagi insonlar o'zimdan kuchli, ya'ni ancha muncha kuchli insonlar bilan tanishib, ulardan bilim olib, ulardan misol uchun qanchasi menga ustoz bo'ldi, qanchasi aka bo'ldi, qanchasi opa bo'ldi. Xullas, juda ham ko'p insonlar bilan tanishdik. Va men sizga har doim aytaman, har doim siz qachonki rivojlanmoqchi bo'lsangiz, albatta ko'proq shu yangi insonlar bilan tanishib, o'zingizdan kuchli insonlar bilan tanishsizgina siz yanada rivojlanasiz. Og'zim qurib ketdi. Endi sizni gapingizga. Xullas, yana bitta narsa aytib keting. Dilrabo. Hozir meni eshitayotganlar aytishi mumkin, Shohida opa, sizga gapirish oson, sizni xo'jayiningiz ruxsat beradilar-da, qaynona qaynotangiz ruxsat beradilar-da. Bemalol siz mana shu narsalarni gapiryapsiz deb. Yo'q, yo'q. Men shunaqa o'zbekcha emas. Men qadriyati baland, bunaqa narsalarga juda ham unaqa yaxshi ko'z bilan qaramagan oilaga tushganman. Men juda ham qiynalganman. Menga ruxsat berishmagan, hattoki mana yozdim istoriyada ham o'tgan safar shu Instagram sahifasi orqali boshida hattoki turmushim buzilib ketishiga ham azgina qolgan. Lekin shu narsani to'g'ri yo'lga qo'ygan holda mana hozir Allohga shukr, xo'jayinim ham hurmat qilinadi. Ya'ni mana seminar, treninglar, webinarlar o'tkazsa ham, mana hozir 7 yulduzda xudo xohlasa qatnashaman 7-mayda. 7-mayda inshaalloh va o'shanda ham mana men aytdim 5 kun tayyorlashim kerak, hech bo'lmasa 3 kun tayyorlashim kerak. Bolalarga qarab turasiz, aytsam, ha, bo'ldi. Oldin unaqa narsalar bo'lmagan. Oldin hamma narsaga zapret, hattoki biznesga ham zapret bo'lgan, hattoki o'sha o'qishga ham zapret bo'lgan. Bu narsa o'zingizdan kelib chiqadi. Ya'ni siz haqiqatdan xohlasangiz, agar bir marta yo'q deyshat, ikki marta yo'q deyshat, uchinchisini siz to'g'ri tushuntirsangiz, xo'p deyshat. Bittada yo'q degandan keyin bo'ldi, qo'lingizni pastga tushirib yubormang. Azgina yana harakat qiling. Bola ham bittada yurib ketmaydi-ku, to'g'rimi? Bola ham necha marta yiqilib, qoqilib, ana undan keyin yuradi. Ana Warren Buffettda gapi bor. 9ta 7 oylikmi, 5 oylik homiladorlarni yig'ib, bugun tug'ilgan desa, bugun tug'maydi, ular ham 9 oydan keyin tug'iladi. Ya'ni farzandam, ya'ni farzandam tug'ilishi uchun, ya'ni sog'lom tug'ilish uchun bizga 9 oy vaqt kerak bo'ladi. Bola ham yaxshi yurib ketishi uchun kamida qanchadir oy vaqt kerak bo'ladi. Ya'ni hamma narsa tushuntira oldim degan umiddaman. Hamma narsaga vaqt kerak. Faqatgina bitta qiyinchilikda siz bo'ldi qilmayman deb tashlab qo'ymasangiz bo'ldi. Endi dilabo sizga aytsam. Shohida opa, vobshe zo'rsiz dedi-ku. Hozir mana shu yerda Shohida opa bilan boshlagan faoliyatimiz haqida gapirganimizda boshida ikkalamizga ham juda qiyin bo'lgan. Nimaga mana Shohida opa aytdilar, uydagilarim qo'shmagan. Chunki bizada bu ijtimoiy tarmoq oldingiga hozir nisbatan
Hozir endi ancha, masalan, bu ijtimoiy tarmoq orqali bilim olsa mumkinligiga ishonch bor. Oldinlari esa bu ijtimoiy tarmoq orqali faqat o'zini ko'rsatib yoki o'sha qanaqadir qiliqlar orqali Instagram yoki TikToklarda mashhur bo'lganlar o'sha auditoriyani ko'zini, nima deydi, o'sha birinchi kelgan tasavvur bilan berkitib qo'ygandi. Ya'ni ular ishonishmasdi bu ijtimoiy tarmoq orqali qanaqadir bilim olish mumkinligiga. Biz aynı o'sha davrda chiqqanimiz uchun ham bu narsa bizga qiyin bo'lgan. Auditoriyani ishontirishdan oldin birinchi uydagilarimizni ishontirishimiz kerak bo'lgan. Shuning uchun ham eng bu masalan Shohida opa aytayotganlar, mana qiyin bo'lgan. O'zimni faoliyatimda ham bu narsa menga juda ham qiyinchilik bo'lgan. Ayniqsa o'sha birinchi endi oldin hozir bu yerda men tanimaydiganlar bor. Instagramda o'sha faoliyatimni boshlashdan oldin davlat organida ishlagan odamman. Adliyada ishlardim, undan oldin intellektual mulk agentligida mualliflik huquqini himoya qilish bo'yicha bo'limda ishlaganman. Har doim aktivni aloqada bo'lgan xodim bo'lganman. Mana shu bola parvarish ta'tilida ikkita dekretim ulangan bir-biriga. Ikkinchi o'g'limni dunyoga keltirganimdan keyin ayni karantin hech kim hech qayerga chiqmaydi, ikki xona uyda turamiz. Ayniqsa o'sha karantin eng kuchli bo'lgan paytida esingizda bo'lsa, hattoki ko'chaga chiqishga ham ruxsat bo'lmagan paytda уже tug'ruqdan keyingi depressiya menda boshlangan. O'sha oiladagi arzimagan gaplarga ham e'tibor berib urush janjal chiqishni boshlagandan keyin o'zimni chalg'itishga tushganman. Mana shu ijtimoiy tarmoqda oldin men ham xuddi boshqalar kabi kuzatuvchi bo'lganman. Xuddi mana shu atmosferani o'zbek auditoriyasiga kiritish maqsadida blog ochganmiz. Blogda ham birinchi blog ochganimda onalik blogi bo'ladi. Yoki biz ham o'zim huquqshunos bo'lganligim uchun qandaydir o'sha onalarga huquqiy yordam ko'rsataman degan mazmunda blog ochgandim. Lekin har narsaning ilmi bo'ladi degandek, men bu blogni ochganimda unaqa bilimga ega emasdim va auditoriya bilan birga o'sha kontakt aloqaga kirisha olmaganimdan keyin buni o'rganishni boshlaganmiz. O'sha o'rganish oqibatida bu narsalarni o'zim sahifamda qo'llaganimdan keyin asta-sekin xuddi mana shu narsani sahifasida qo'llab yordam berishimni so'raydigan odamlar chiqishni boshlagan. Ya'ni o'sha uyda o'tirgan bo'lsam ham masofadan turib o'zimni o'sha bilimimni oshirganimdan keyin o'zini ko'rsatish bilish kerak. Hozir mana izohlarda ham o'qiyman, juda ko'pchilik yozishyapti. Uyda o'tiraman, hattoki uydan chiqishga ham ruxsat yo'q. Qanday qilib biznes boshlasam bo'ladi? Siz o'zingiz haqingizda birinchi o'ylab ko'rishingiz kerak. Qaysi sohada kuchliman? Nima qo'limdan yaxshi keladi? Mana shu savolga javob topganingizdan keyin shu ishni qanday qilib bo'lsa ham chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qiling. Agarda siz mana shu ishni qilib ko'rmasangiz, u xayollaringizni qop ketadi. Xayollaringizni xuddi yoki zo'r bo'lib ketasiz, yoki bo'lmasam baribir o'xshata olmasdim deyishingiz mumkin. Xuddi mana shu ishni natijasi kelajakda qanday bo'lishini istasangiz, bu narsani albatta sinab ko'rishingiz kerak. Ya'ni ichingizda qanaqadir qo'rquv hammada bo'ladi. Oddiy misol Shohida Ibragimova ham qancha anaqalarga chiqqanimizda, tadbirlarga chiqqanimizda baribir hayajon bo'lgan. Shu ikkalamiz ham birga turganimizda Shohida, "Bu nimaga hayajonlanasiz? Siz bundan ham katta davrada so'zga chiqqansiz-ku" desam, "Dilrabo, baribir bu odamlar oldida chiqib, ularga o'sha ishonarli bo'lish uchun ham baribir odamlar salovati ham bosadi" deb anaqa qilardilar, deb o'rgatardilar. Shuning uchun qo'rquv faqat men qo'rqaman yoki o'sha o'xshamaydi ishim deb o'tirsangiz qop ketasiz. Hammada bo'ladi bu qo'rquv. Siz qachonki qo'rquvga qarab o'sha to'g'ri yurishni boshlaganingizdan keyin haqiqatdan bu ish qo'lingizdan keladimi yoki yo'qmi amalda ko'rasiz. Ya'ni sizda amaliyot bo'ladi. Men o'zim ham shu paytgacha o'sha kurslarimda o'qigan o'quvchilarim bo'lishadi. Siz asosiysi ishni boshlashdan qo'rqmang. Siz mana shu ishni boshlaganingizdan keyin sizda hattoki o'xshamagan tarzda ham sizda tajriba bo'ladi. Ya'ni nima uchun o'xshamaganini ham tahlil qilsangiz, keyingi marotaba shu ishni qo'llab ko'rayotganingizda shu kamchiliklarsiz qo'llab ko'rishga harakat qilasiz. Endi ijtimoiy tarmoqda o'sha asta-sekin tajribaga ega bo'lganimdan keyin shu boshida juda qiyin bo'lgan. Mani qo'limda ham xuddi Shohida opaga o'xshab, mana shu 3 oylik bolam bilan shu ishni boshlaganmiz. Ayol kishi bahona topsa yoki bahona qilsa, bahona kelib chiqaveradi. Chunki kundalik hayotdagi ishimiz hech qachon tugamaydi. Nimanidir yig'ishtirishim kerak yoki bolam yig'laydi yoki bolamga qarashim kerak, katta bo'lmasin desangiz, o'sha sizga berilgan vaqt ham o'sha paytda o'tib ketishi mumkin. O'sha
Ayol kişi, ayollar judayam kuchli bo'ladi. Baribir men har doim aytaman, erkaklarga qaraganda ayollar kuchli bo'ladi. Chunki ular ham oilani eplashadi, ham ishni ham eplashadi. Ana rasm bor-ku kartinka. O'sha yugurish anaqasida chizig'ida turishganda erkaklarning yo'li bo'mbo'shdi, ayollarnikida esa oila, ro'zg'or, farzand hammasi turadi. Ayollar o'sha ikkinchi qo'lda oilani ham tebratib, o'sha yo'ldan bemalol yura oladi. Mana hozir oddiy misol, shu gapimga Shohid Ibrohimova yaxshigina bitta misol bilan o'tiribdilar-da. Hozir bolamga qarashki katta qizim ham yo'q desalar, yo'q, yo'q, qani o'tkazamiz dedilar-da, keyin yo'q, mayli, qo'yavering. Qaytanga mana shu hozir efirimiz yanada odamlarga motivatsiya bo'ladi. Mana yosh bola bilan ham mana shunday efir, jonli efirni qilsak bo'ladi deb o'zlari masalan efirni tezroq boshlashga undadilar-da. Xullas nima demoqchiman? Mana shu ishni boshlaganimdan keyin asta-sekin o'sha blog yurg'izadiganlar orasida ham mashhur bo'lishni boshladim. Mana shu ham bilasizmi, mana shu blog yurg'izish bilan birga nima uchun rivojlanish bo'ldi menda? Mana shu sohamda, ya'ni o'zim mualliflik huquqi bo'yicha mutaxassis bo'lganligim uchun ayni dekret paytida magistraturani ham o'qishga harakat qilganman. O'sha o'qish davomida katta konferensiyada o'tirganimizda Shohid Ibrohimov bilan yonma-yon o'tirib qolganmizda. O'sha paytda men o'zimni sahifamni yuritib yoki bo'lmasam o'sha ko'p trening biz anaqalarga borganimda o'sha mana shu sohada ishlayotgan odamlar bilan tanishni boshlaganmiz. Aynan Shohid Ibrohimov bilan tanishganimizda masalan men ularga xuddi yuristda kerak bo'lmaganman. Aynan ijtimoiy tarmoqda yordam berish maqsadida birga ish boshlaganmiz. O'sha birinchi ish boshlaganimizda ham ularda masalan oddiy misol, to'g'ri 100 mingdan ortiq auditoriyalari bor edi, lekin aktivnost juda ham past edi. Chunki men bilan tanishgunlariga qadar ular o'sha obunachilarini har xil gif yoki reklama konkurslar orqali sahifasiga jalb qila olgan edilar-da. Undan keyin tanishganimizdan keyin men maqsadim bor, moliya savodxonlik bilimini ulashaman. Maqsadim o'sha O'zbekistonda aynan o'zbek xalqiga mana shu moliya savodxonlik bilimini yetkazish deganlar. Mana shu maqsadda kurs ochganman. Mana shu kursimni targ'ibotiga yordam bering. Qanday qilib yanada ko'proq odamlarga yetkazib borsak bo'ladi deganlarida biz mana shu sahifa ustida ishlab, bungacha bo'lgan ishlarni birgalikda o'rganganmizda. Eng asosiysi biz o'sha shaxsiy brend ustida ishlashga qaror qilganmiz. Endi hozir ozgina o'sha auditoriyaning fikrini bilib, bu efirni yanada qiziqarli olib borish kerak. Hozir sizlardan so'rayman ozgina bo'lsa-da. Brend deganda, mana Shohid Ibrohimov ham aytib o'tdilar, umuman brend deganda tushunchaga egamisiz? Brend bu nima degani? Hozir mana chatni men ochib qo'yganman. Siz javob bersangiz, menda уже ko'rinishni boshlanadi. yozayotganlar bor. Qarang, mayli. Bu уже qiyin savol emas. Brend bu ishonch degani. Boya aytib o'tilgandek, biznes brend bor, shaxsiy brend bor. Biznes brendda bu faqat o'sha biznesni yurgizish nazarda tutilsa, shaxsiy brendda odam o'zini tanitish orqali o'sha biznes brendini ham rivojlantirish mumkin. O'sha qaysi birida boya sotuv yaxshi bo'ladi deganimizda, ko'pchilik orangizda kompaniya brendida mashhur bo'lsa, shuncha sotuv yaxshi bo'ladi deb aytishdi, lekin bu xato javobidir. Chunki, masalan, e'tibor bersangiz ham Steve Jobs ham, Elon Musk ham va Mark Zuckerberg ham o'sha shaxsiy brendini o'sha aholiga emas, o'sha jamiyatga tanitishni boshlagandan keyin bularni o'sha mahsulotlari sotuvi yanada kengaygan. Oddiy misol o'sha Apple mahsulotlarini ham dunyoga mashhur bo'lib, hattoki hozirgi kunda sotuvi juda ham birinchi o'rinda turganligi uchun ham, ya'ni vaqtida bu brend shaxsiy brendi orqali odamlarni ongiga kirib kelgan. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, har yili o'sha kuz oyida Apple taqdim bo'lib o'tadi va o'shani asoschilari imkon qadar buni taqdim qilishga harakat qilishadi. Ya'ni uni masalan mana shu iPhone telefonlarini egasi kim? Kim buni yaratgan? Ma'lumotga egamiz. Biz hech ikkilanmasdan bu mahsulotni bemalol xarid qila olamiz. Oddiy misol, o'sha Android telefonlarini, hozir Android telefonlari ham juda ko'p chiqqan, Redmi yoki bo'lmasam Samsung yoki boshqa kompaniya mahsulotlarini ko'zingiz oldingizga keltiringda, ularni asoschisi kim bilasizmi? Masalan,
Mən oşə şəxsi brend örgəngən paytımdı, ikisi də məhsulatı taq qoslab berişkəndi. Aslı də, məşə Android telefonlardı, tən narxı Samsung-dikəm, iki Android-dik, iki iPhone-dikəm, deyərli narxı bir-birinə farqı mıydı? 50, iki maksimum borsa 100 dolar farq qaladı. Ləkən, mənə şu məhsulatı iPhone bir-gə-bir qılıb üstükə qoyub satadı, bu Android telefonlar isə xatı ki 100, 200, 300, maksimum 300 dolar gəçə üstükə qoyub sata alışadı. Yəni, qançəlik qımmat borsa qəm, adamlar da iş küçülü bölgən üçün köproq o maqsulatı xərit qırışı ki, xərəkət qıladı. İlk öpünçə mən oqıçılarım orasında yəmək dəmən, maylı, çətki barməlik, çətki çıxməlik, uzaqa çıxməlik. Özümüzdə şəxsi brendi zor vəcələngə qəndi adımlardır biləsiz, qəndi adımlardır biləsiz hazırız. Mən sonra gənimdə cavab verişərdir. Bizdə şəxsi brendini vəcələndirib, satıvını, cüdə qımmət satıdəyən adımları biləsiz, kimlərdir biləsiz şimdə insanlardan? Mənə ucə çətdə Şahzada Muhammedova, Murad Nazarov. Ayniqsa, mənə Murad Nazarovdə cüdəyəm qop misal keltirəmən. Oddiy misal. Qoziz aldızıqə keltirəyəm. Qazır cüdəyəm qop uylar qurulabdı, doğrumu? Biz Murad Nazarovdə yaxşı bilgənliqimiz üçün, bu insan uşa çət davrətlərədə aynən mənə şu uy quruluş soxasıdə bilimgə gəyikərliklərdə, məsələn, uşa Yaponiyada, biləsiz, cüdəyəm müstəqəm uylar quruladı, uşa yerdə uqub gəyikərliklərdə təsavvur gəyəmiz. İyə aldıysa, yəni, başqa bir kampaniyanı uyuturubdu. Ləkin, ikələsiniyəm alışqı sizi qurub izətədi, ikələsiniyəm deyərli narxı, doğru, Murad Nazarov günü uyu qımmat, ləkin bir xil qoxşıb qordatdı, bir təsini ki, arzon durubdu. Kimdə olardı sinə qıbbaydı, məsələn, kimdə uyunu xərit qılardı? İkələsiniyəm alışqı pülüz bor, arzonu nə olarmıdır, yəki qımmatı nə olarmıdır? Məsələn, deyərli ikincisiniyəm sıfat çıxatıdan farqı yox. Kimdiki nə olgan bolardı? Qımmatını, qımmatını. Nəməkə, çünki qımmatı gə işonç küçüləyə siz Murad Nazarovdə biləsiz. Qaysi texnika asosda uyqurganı gəm malumat ki, əgə bolgənləgiz üçün o insanda maqsulatını xərit qılasız. Xəyatda qəm xud düşündə. Qaçan ki, odam, speaker sizdə işontır olsa, qəncəlik təcrübə gəyəkəliyini kursat olsa, onu maqsulatını heç ikkiləməsdən qəbul qılasız. Topa doğru. Mənə ucə qol küçüləyək. Mən başda qorqqandım. Gəpirədim, gəpimiz şünarlı bolədim, yoxum dedim, ləkin mənə cüdəyəm qobçilik doğru cavab verişəbdi. Yəni, xərin, orəngizdə mənə başı deyəm səval cavablar boldu. Biznesi borlarəm borəkən, yox ki, biznesin əndi başlamaqçı bölgələrəm borəkən. Ən əvvəl o, biznesdə başlagəndən kinəm, hazır ki, kündə onu tanıtış, biznesdə gəş adamlarda çəlb qılış, aldıngı gəd nisbətən hazır asan. Çünki qol izdə telefon var. Telefon bolib, internet bolsa kifayətsiz, oziz haqqizdə bütün dünyaya xəbər berə alasız. Şunə üçün, məsələn, bunu ən əvvələ, ictimai tərmaq bizgə bepul reklama maydançası desəkən borədi. Siz xoqlasəyiz, qaysa ictimai tərmaqda aktivsiz? Yə Instagramda, yə TikTokda, yə ki Facebookda, yə ki bolmasam YouTubeda, aynası bizdəyəm, YouTube orqali cüdəyəm kətta avzi doyan özügə cəlb qılış mümkün. Bugünkü kündə YouTube bilən Instagram aynən Uzbekistan xududu da cüdəyəm kən rivajləngə ictimai tərmaqlardan biri. Yəni, siz bu ikdə ictimai tərmaq orqali özünüz haqqınızdə qıbləb xəbər verişiz mümkün avzi doyrəgə. Nəmə deməkçimiz, bugünkü məqsədimiz biz təcrübə, məsələn, yozgən malumatlarımızda oxub etibə verirgən bu sizəm, özümüzdə təcrübəmizdə bolşəmiz dedik. Və aynən, mən şu ictimai tərmaq, bizgə qançəlik mufaqiyyət olub ki, gəlləginə beymal ol xozur ayta oləmiz. Çox edib rəqim və bilən bir il bugən bu sizə işləgənimizgə aynən maliyyə səhətxollik kursu deyəm, Oqucular sonu ənçəgə qotarıldı. Məsələn, bu aşıda mən kemasından oldum, 30-da oqucu qəm bəsi, biz çox edəbə bilən 3-də zəpus qıldik, ədəşməsəm.
offline derslerde 100'den ortak okuçular okuştu. Online derslerde 200'den ortak okuçularını cevap kıladık. Bunların hepsi o şey auditoriyanı iş onçı kançalık oşu borsa. Biznesiz yani o şey siz taktım kıladık maksulatı oluçular ham kopayı boradı. İyi şunun için bugün real ve okuyalar gelseslengen tecrübemizi buluşamızdık. Yakındı. Yakın demez malum çıkıştıydı. Şokide İbrahim ve bilasız cüddeyen talepçi ayolla. Yani şunun için sahipanı üstü rivojlanıp kele Korsiz, şu birinci iş boşluştan oldun, maksat koyup yozgan biz daftarga. Şu daftarga yozgan paytımızda, barbar o'zi ham ani havas qiladigan, yoki bo'lmasa o'sha erishmoqchi bo'lgan natijalari bo'ladi. Yozganlar, dilara bu. Qachon erishamiz ekan, biz ham mana shunaqa natijalarga tez kelarmi ku shukrlar dirladi. E, korsiz, o'sha hammasiga etapma-etap bosqichma-bosqich ishlayamizda, bir kun ish izlamayaptilar, bir kun qolgan, bitta voqeaga. Eshitdim, shoqa deb men boshladim o'sha voqeani gapirishdi. Telefon qil, telefonda gaplashamizdi, men bitta ish qilib qo'ydim deydilar. Ha, nima qilib qo'ydingiz? Prosta anaqa, chunki bizada ham, masalan, meni hozir chatda yozinglar, Instagramga birinchi kirsangiz, nimaga e'tibor berasiz? Obunachilar sonigami yoki sahifadagi aktivnostigami? Ana hozir Instagramga kirsangiz, baribir bizani o'zbek auditoriyasida bizada birinchi aktivnostga qarashmaydi. Ana masalan, qarashatdi, obunachilar ko'rinmayapti. Brechna. Ko'rdingiz, to'g'ri ish qilganman, ko'rdingizmi? Obunachilar soniga e'tibor beradi. Dilara, bu shuncha paytdan bir ishlayapmiz. Tezroq auditoriyaning sonini ko'taraylik dedilar-da. Shoqa deb to'xtang hozir. Sizda statistika zo'r ketyapti. Asta-sekin bu hozir yanada zo'r rivojlanadi. Chunki O'zbekistonda reels ishlashni boshladisam, qachon ishlaydi bizda? Siz qachon edi aytgandingiz buni? Hali beri ishlamaydi bu reels dedilar-da. İshonmadilar. Hop yana ketdi razgovorimiz. Bitta givda qatnashmoqchiman dedilar. Maylimi dedilar. Shohida opa, ni v koim sluchi. Qatnashmang, givda qatnashmaysiz deb zapret qo'ydim. Ha, hop dedilar. E yana ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin dilrabo dedilar. Bilasizmi, nima qilib qo'ydim dedilar. Ha, nima qildi desam, bitta givga qatnashib qo'ydim dedilar. Hop, givda qatnashdim, o'zini qonun qoidasi bordi. Siz qachonki giv o'tkazadigan odamni to'g'ri analiz qilib, uni auditoriyasi sizga to'g'ri tushunib bilsangiz, bu givda ishtirok etish xavfli bo'lmaydi. Lekin Shohida opaning sahifasini maqsadi ham ayollar uchun, ham erkaklar uchun. Men bu narsani o'rgatib qolganman-da bularga. Men tahlil qilib chiqdim dedilar. Menga to'g'ri kelar ekan dedilar. Ha, xo'p, kimniki o'zi qatnashyapsiz desam, o'zatasiz bo'lsa nima aytayman? Nima deb o'ylaysiz? Kimniki o'zi qatnashganlar? Hozir bitta so'rab ko'raylik-chi, auditoriya topa olarmikan? Givda уже givga pulini to'lab, hammasini hal qilib bo'lib, givni boshlanishiga bir kun qolganda menga aytayaptilar-da. Taniqli blogim, taniqli bloger, hammangiz uni juda yaxshi bilasiz. Juda katta garant va'da qilgan. Prognozi ham juda katta bo'lgan. Yana giv paytida garantda ham oqlashdi, prognozda ham oqlashdi-da. Xolat mayli uzoqqa bormaymiz. Sariq bolani kivda qatnashayotganini aytdilar. Endi u shunaqa shok bo'ldi endi menga. Shunaqa shok bo'ldilar. Ha, desam, siz yaxshi ishlamayapsiz-da, siz menga e'tiboringizni qaratmayapsiz. Mana shu giv paytida menga bor e'tiboringizni qaratasiz deb qo'ydilar. İltimos qildim Shohida opa, iltimos, pulingizni qaytarib oling. Givda qatnashmang demandi. Yo'q bo'ldi, kech bo'ldi dedilar. Endi bizni yo'limiz faqatgina bitta edi. Bitta edi yo'limiz. Sahifani o'sha give paytida ushlab qolishdi sahifa. Chunki bilasiz, give'da juda katta auditoriya keladi. O'sha ma'lum bir vaqt sizda o'sha give o'tkazadiganlar talabini bajarish uchun aytganini qilib turishadi. Lekin o'sha bir hafta bo'ladimi yoki bo'lmasa o'sha maksimum 10 kungacha borishadi. 10 kun bo'ladi, lekin 10 kundan keyin o'sha kelgan massa hattoki birdaniga qaytib ketishi mumkin. Endi maqsadimiz ana shu give paytida auditoriyani qanday qilib ushlab qolsak bo'ladi? Qanday qilib sahifa maqsadini yanada ko'proq auditoriyaga tushunarli qilsak bo'ladi? Sariq bolani o'sha kontentini o'rganib chiqqanimda, unda asosan o'sha yosh jihatdan ham bizda auditoriyadan sal farq qiladigan taraflari bor edi. Biz maksimal tarzda harakat qildik. Biz o'sha give paytida akkauntni bandan saqlab qolish kerak edi vazifamiz. Biz o'sha maqsadga erishish uchun reels videolar chiqarishni boshladik. Bilasizmi, ayni baxtimizga o'sha paytda O'zbekiston hududida reels funksiyasi ishlashni boshladi. O'zimiz sahifamga o'sha reels bitta qo'ygan videorolikim orqali 70 mingdan ortiq obunachi keldi. Bu maqsadli auditoriya edi. Mana shu tajriba bor-ku, ishondilar-da birinchi navbatda. Men bilaman, siz qila olasiz deb qo'yadilar-da, motivatsiya ham berib qo'yadilar-da.
bemalı qila olasiz. Siz chunki o'zingizga shu narsani qila oldingizku, siz bemalı menga ham o'xshata olasiz dedilar-da. O'sha GIF paytida shunaqa harakat qildik, hattoki bilasizmi, professional kamerasiz biz foydali kontent chiqarishni boshladik. Chunki sahifa maqsadi pul bilimini o'rgatish, moliyaviy savodxonlik hammaga kerak. Moliyaviy savodxonlik jins tanlamaydi. Moliyaviy savodxonlik imkon qadar o'sha yoshlar uchun ham, o'rta yoshlilar uchun ham foydaliligini ko'rsata oldik. O'sha e'tibor bergan bo'lsangiz, Shohida Ibrohimovaning akkauntiga kirsangiz, boshida o'sha aynan telefonda oddiy tushirilgan videolarimiz axvati ham juda baland bo'lib ketdi. Aynan o'sha sariq bolani GIV orqali ham biz sahifaga maqsadli auditoriyani olib qola oldik. Baribir GIV'da, baribir podpiska bo'ladi, to'g'ri, juda ham katta miqdorda podpiska bo'ladi, atpiska bo'ladi. Mana shu GIV payti qilib bergan aktivligimiz bizga ham sahifaga yangi obunachilarni olib keldi. Aynan o'sha GIF tugagandan keyin atpiska bo'layotgan paytda podpiskani ham ko'paytirib turdi. Bilasiz, qachon bangga tushadi? Kimda xabari bor? O'sha qanday qilib akkaunt bangga tushib qolish mumkin mana shu GIFdan keyin? Bilasizmi, tushunchaga egamsiz? Yani mani gapiradigan gaplarimiz o'zi tushunarli bo'lyaptimi, yo'qmi? Ja, kirish. Anaqadan mavzudan sal chetlashib ketyapmiz-da. Keling, уже 10 bo'ldi-da, Dilrabo. Bo'ladigan gapni gapiraylik, to'g'ri. Lekin haqiqatan dabdalasini chiqarganlar. Dabdalasini men chiqarganman, lekin bu nima uchun buni aytyaptilar? Aynan moliyaviy savodxonlik onlayn kursini birinchi bor biz ochayotganimizda bizga auditoriyani aktivnost istoriyani ko'proq odam ko'rish kerak bo'lgan va aynan men o'sha GIF'ga qatnashganimdan keyin GIF Instagram avtomatik biladi GIF'ga qatnashganingizni, istoriyalaringizni ham hech kimga ko'rsatmay qo'yadi va o'zi sahifangizni ham hech kimga ko'rsatmay qo'yadi va o'shanda dabdalamiz chiqqan, xullas amallaganmiz. Xullas qarang, bugungi mavzuyimizdan kelib chiqqan holda aytamanki, agar siz biznesingiz bo'lsa yoki biznes boshlagan bo'lsangiz, albatta siz ijtimoiy tarmoqlarda aktiv bo'lishingiz kerak. Bu hozirgi kunda nafaqat biznesda, balkim shu dunyoni ham, dunyoda ham shu narsa talab qilinyapti. Yaqinda bitta film ko'rdim. Filmda ishga olishyapti-da odamlarni va ishga olishyotganda san qayerda o'qigansan, san qayerda ishlagansan deb so'rashmayapti, bilasizmi, deb so'rashyapti. Qaysi ijtimoiy tarmoqlarda aktivsan? Nechta obunachim bor? Yosh qotira ayol kelganda jim bo'lib qolgan. Menda ishlagan joylarimdan tavsiyanomalarim bor. Desa, menga u tavsiyanomalaring kerak emas. Qatta aktivsan desa, yo'q, hech qanaqa ijtimoiy tarmoqda aktiv emasman desa, unda siz bizga to'g'ri kelmas ekansiz. Nimaga to'g'ri kelmayman? Aman kuchli kadrmanku, misol kuchli ekspertman, kuchli ishchimanku, xodimmanku desa, yo'q, bizga ko'proq hozir ijtimoiy tarmoqlarni yaxshi tushunadigan obunachilari bor odam kerak. Chunki qancha obunachingiz ko'p bo'lsa, siz o'zingizdan nima qilasiz? O'zingizni orqangizdan odam olib kelasiz degan narsani aytishyapti. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Siz agar o'sha biznesingizni ijtimoiy tarmoqda hozir rivojlantirish boshlamasangiz, boshqa odamlar uni rivojlantirib oladi. Va men juda ham xursandman. Qiynalgan bo'lsam ham, misol uchun ozgina xafagarchiliklar ham bo'lgan bo'lsa ham, to'g'ri, ancha stressga tushganman-ku, lekin mana shu Instagram sahifamni 2 yil oldin aktiv yurishni boshlaganim uchun juda ham xursandman. Ancha buncha narsaga erishdik va hali ham kech emas. Bizda mana hozir qo'rquvni qanaqa qilib yengsa bo'ladi degan savollar ham keldi, biznes ochmoqchi bo'lganlar. Juda ko'pchilik yozgan, bilasizmi? Qo'rquv hammada bo'ladi. Mana odam doim aytadilar, qizim, qo'rquv faqatgina shizofrenik va jinnilarda bo'lmaydi. Qo'rquv bu odatiy hol. Sen qo'rquvdan qo'rqarkansan, sen bu dunyoda hech narsa qila olmaysan. Bu dunyoda biz bir martagina yashaymiz. Hayot qanday qanaqa o'tib ketadi. Uje bugungi kunimiz tugadi. Ko'zimni ochdim, bugun ertalab edi. Ko'zimni mana qarang, qo'lingizdagi bolangiz ayting. Kechagina ikki qatim. Mana qarang, 3 oylik bo'ladi yaqinda. O'zim ishonmayman. Qanaqa qilib kunimiz tez o'tib ketayotganini bilmayapmiz. Mana bu yil 35 ga kirar ekanman. O'zim hayronman. Hali 35 emas, 20 yoshli ichimiz, qalbimiz 20 yosh. Ya'ni aytmoqchimanki, siz bunaqa qo'rquv bilan yashab o'tib ketsangiz, o'lyotganingizda mana odamlarni armoni, eng katta armoni bo'lar ekan, o'sha bir hamshira odamlarni o'lishidan oldin armonlarini yozib borar ekan. Men aytganman bu haqida ham va o'sha hamshira odamlardan so'rar ekan o'lishidan oldin, siz nimadan afsuslanasiz deganda, qanaqa armoningiz bor deganda, men qo'rquvimni
qo'rquvimdan qo'rqib o'zim xohlagan joyda ishlamaganman. Odamlarning gapiga gapidan uyalib o'zim xohlagan ishi, ya'ni o'zim xohlagan hayotni yashamaganman deb juda ko'pchilik odamlar aynan shu armon bilan o'tar ekan. Biz bu dunyoga nimaga kelganmiz? Xato qilib uni tuzatib, yaxshi hayot kechirish uchun. Misol, men ham rosa ko'p pul yo'qotganman, lekin men hech qachon to'xtamayman. Bittasi o'xshamasa, ikkinchisi o'xshaydi. Ikkinchisi o'xshamasa, uchinchisi o'xshaydi. Men Dilrabo ham ko'p gapiradi. Shohid opa, pulingiz yo'qotsangiz ham yana davom ettiraverasiz. A bu hayot shunaqa, o'yin-ku. Siz qachon komfort zonadan chiqsangiz, ana o'shandagina yutasiz. Maqolingizni aytinglar. Yiqilamiz. Nima deysiz? Maqolingizni aytib keting desam. Qaysi maqol edi? Esimdan chiqib qoldi. Тот, кто не рискует, не пьет шампанское. Да, шампанское не пьет. Да, тот, кто не рискует, шампанское не пьет. Ушань чон, курку бух одати хол. Факат кина сыз, нымадан курку откен изъязин. Ва шу курку, мысал чон, бизнес очтан, бизнес башлаштан курку амма. Хоп, маши бизнес башласам, ухшамаса нима болад? Хоп, ухшамаса, ухшамады. Xo'jayinimdan gapirishdimi, bor pulimni yo'qotaman, hayot to'xtab qolmaydi-ku, lekin siz qancha tajriba olasiz. Aynan shu qo'rquvni yengish uchun hozir moliyaviy parhez marafoni bo'yapti. 500 nech pul edi? 565 mingmi shunaqa edi. Mana xudo xohlasa keyingi hafta boshlanadi. Mashhur marafonda qatnashing, juda ham zo'r bilimni berganman. Bu katta kurs emas, bu aynan sizni shu moliyaviy savodxonlik kursiga tayyorlaydi. Juda zo'r informatsiyalar berganman va aynan o'quvchilarim o'tdi, juda ham ko'p marafonda odamlar o'qidi hozirgi kungacha. Juda ko'pchilik insonlar aynan shu marafondan keyin bilasizmi, hayotda o'zini o'rnini topib ketdi, qo'rquvdan xalos bo'ldi, komfort zonadan chiqdi. Nima qilsangiz? Sizning marafonchilaringiz kim? Mani o'quvchilarim bo'lgan. Ha, marafondan chiqib kelishadi. O'tib ketgan. Ya'ni aytmoqchimanki, shunda o'qisangiz, men sizga natijani bemalol bera olaman. Xullas, soat 10 bo'pti. Keling, hozir savollar bersangiz, qisqacha tez-tez javob beramiz va sekin efirni tugatamiz. Va mana ko'pchilik yozibdi, ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ri sahifani yurg'izish, to'g'ri maqsad qo'yish qayerdan o'rgansak bo'ladi deb aytibsizlar. Dilraboni o'zini hozir qaqras marafoni boshlamoqda. Bemalol o'sha marafon arzimagan pul, arzimagan. Inson o'zini topayotgan pulidan hech bo'lmasa 20%ini bilimiga har oy sarmoya kiritish kerak. Biz shunaqa ko'p, men haligacha to'xtamayman. Men hozir 3 ta kursda o'qiyapman. Nima uchun o'qib ko'proq imkoniyatlarni har safar ko'proq imkoniyatlar ko'rasiz? Chunki siz dunyoqarashingiz kengayadi. Ko'proq bilim olishga harakat qilaylik insonlar. Mana 165 ta odam ko'ryapti. Agar biz o'qimasakanmiz, biz hech narsaga erisha olmaymiz. Men har doim shu gap aytaman, ko'nglingiz ham osib ketadigan bo'lsa kerak va ko'pchilik mendan so'raydi doim. Shohid opa, hayotingizni o'zgartiradigan bitta kitob haqida ayting deb, hozir men shu kitobni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Bu kitob menda doim turadi shkafimda. Hozir voy. Hozir men bu yerda panimcha marafonda yozishganlarni ko'rishyapti shekilli. Mana. Mani eng yaxshi ko'rgan kitobim Tohir Malikka Odamiylik mulki. Bu kitobni men ko'pchilikka sovg'a qilganman. Bu kitobni menga Mohigul opam sovg'a qilganlar. O'qib ko'ring, juda ham zo'r kitobdi va bu kitob menda doim oldimda yuradi va juda ham ko'p anglashlar bergan kitoblardan biri. Va o'zi bilasizmi, juda ko'p insonlarni mashhur insonlar bor-ku chet ellik mualliflar. Bizani o'zimizni ota-bobolarimiz kitoblaridan prosto olib o'g'irlab yozgan. Xuddi shuni Robin Sharmaning ko'p kitoblari bizani o'zimiz ota-bobolarimiz kitobidan olingan. O'lsang kim yig'laydi? Hayotda shunaqa yashaginki, yaqinda qo'ygan edim Instagramda. San yig'lab kelasan, insonlar xursand bo'ladi. O'lyotganingda sen xursand bo'lib ketginki, butun dunyo sen uchun yig'lasa, shunaqa inson o'lyotganidan deb, shunaqa yashab o'tgan degan gapi meni doim shu narsa motivatsiya beradi va sizga ham shuni eslab qolishingizni maslahat beraman. Ko'proq kitob o'qing, ko'proq anglasha olasiz. O'sha million podpischiki bor. Million ekspertlari, o'sha obunachilar bor, ekspertlar ham qattiq olat informatsiya.
ulayan kitobdan oladi. Hozir yaqinda bitta ustozimiz kulib etgan edilar. Odamlarga hayronsan, hamma narsa kitobda bor, lekin qimmat-qimmat marafonlarni, qimmat-qimmat kurslarni olib o'qishadi. Shuni kitobdan o'qisa ham bo'ladi-ku, odamlar dangasi bo'lib ketganda. Yo'q, siz unaqa demang. Kitoblar ham to'g'ri o'qish kerak, lekin aynan shu yo'nalish berayotgan ustozlarning ko'proq bilimini olish kerak. Chunki biz sizga yo'nalish beramiz. Shu hayotimizdan o'tgan, tajribalarimizdan o'tgan, nima o'xshagan, nima o'xshamagan, yiqilganlarimizni aytmaymiz, faqat yutganlarimizni aytamiz va siz biz qilgan xatolarimizni qilmasangiz, tezroq maqsadingizga erishasiz. Endi hozir mana bu yerda marafon to'g'risida so'rashdi. Ozgina ma'lumot berib ketaman, chunki biz ertaga o'sha aynan Reels marafonini boshlaymiz. Inshaalloh bu Reels marafoni aynan mana shu biznesi bor va ijtimoiy tarmoqda aktiv bo'la olmayotganlar uchun juda ham foydali. Ya'ni siz foydali kontent orqali sahifangizga maqsadli auditoriyani jalb qila olasiz va bu bizning katta kursimiz emas. Bu o'sha aynan ijtimoiy tarmoqda Reels funksiyasini yanada to'liqroq o'rganishga qaratilgan kichkina 7 kunlik marafon bu. Marafon video darslardan iborat va oxirgi kuni esa aynan mana shu berilgan barcha bilimlarni har kuni vazifalar beriladi va mana shu vazifalarni bajargandan keyin video darslar qabul qilinadi. 7-kunchi kuni esa o'sha video darslarni razbori bilan tugatamiz. И мен ертеден Худо хоқласа яна 3та бонус дарс қошаймиз. Марафон нархи 550 000 сом. Агар марафонда қатнашувчилар бўлса, биз ҳозир онақа қиламиз. Ссылка бор, ссылка ташлаймиз. Ўша ссылка орқали ёзишингиз мумкин. Яна кўплар ёзибди ҳозир. И ҳозир мана кўпчилик сўрашибди, Reels нима у, Reels нимага керак ўзи деб. Биласизми, ижтимоий тармоқда ҳозир targetsiz ham mana har ijtimoiy tarmoqlar bor, TikTok bor, Instagram bor, YouTube bor. Mana shu ijtimoiy tarmoqlar ham obunachilari qanchalik unda ko'p bo'lib aktiv bo'lsa, bu ijtimoiy tarmoqlarda o'sha ishini yurg'izadi. Aynan ijtimoiy tarmoqlar obunachilarga mana shunday imtiyozlarni berib, ularga ko'proq axlatlarni va'da berishadi. Ya'ni sizni o'sha oddiy videoingizni ko'proq auditoriyaga ko'rsatadi. Siz agarda maqsadli video yarata olsangiz, o'sha videos orqali sahifangizga odamlarni bemalol chaqira olasiz. Axlatni xohlagan odam yig'ish mumkin. Lekin bu axlatni bekorga yig'masdan sahifangizga chaqiruvchi videolar qilib odamni jalb qila olsangiz, ana o'shanda siz Reels funksiyasidan to'g'ri foydalangan bo'lasiz. Albatta qatnashamiz. Rahmat. Ishonch uchun. И efirimizga endi qo'shilganlar ham bor ekan. 10 da boshlaymiz deganlar ham kutib yozishyapti. Endi ko'pchilikni vaqtini inobatga olgan holda sal vaqtliroq boshladik efirni. Efirda zapisi bo'ladi va bu zapisni tashlab beramiz. Offline kurslar haqida so'rashgan ekan, o'qimoqchiman, pul to'g'risida va biznes qilishga yordam beradigan kursingizni ayta olasizmi? Men hozir offline kurslarni yo'q qilganman, chunki vaqt jihatdan o'zi fiziki ham hech narsaga ulgurmayman va hamma narsa onlinega o'tdi va keyin kelajakda ham hamma kurslar o'zi onlinega o'tib ketadi. Mana hozir hatto mana Rossiya, Qozog'istonda ham hamma ekspertlarning kursi уже onlayn bo'lgan. Nimaga? Chunki ekspertlar o'zini ko'proq ustida ishlab, sizga yanada to'liqroq ma'lumot yetkazish uchun onlayn kurslarni tashkil qilishyapti. Onlayn kursda bir-birimiz bilan tanisha olmaymiz-ku, yig'ila olmaymiz-ku deb o'ylashingiz mumkin. Yo'q, mana hozir mana moliyaviy parhez 6-chi shu marafonimda juda aytgandek ko'p o'tkazganmiz. Shu marafondagi qizlar shunaqa ahil, shunaqa ham bir-biri bilan gap ham o'ynashdi. Ko'p ko'rishadi ham, ko'p fikr almashadi, juda ko'p insonlarning hayoti o'zgarib ketdi. O'shaning uchun moliyaviy savodxonlik kursimga hozir mana tayyorgarlik boshlangan, уже ancha bo'ldi boshlanganiga. May oyida sotuv boshlanadi, pullaringizni yig'ib turing. Juda zo'r. O'sha marafon ishtirokchilari shetda ekan, shoqadapa. Shotdan. Ey, qarang, mana shu marafon ishtirokchilari, masalan, biz 2-chi marta tashkil qilganimizda deyarli onlayn bo'lgan. Bizda o'sha darslarimiz onlayn bo'lsa ham, lekin o'sha networkingni onlayn bo'lsa ham tashkillashtirib beramiz. Mana bu narsani moliyaviy parhezda ham qo'llaganmiz, mana o'zimni kurslarimni ham qilganmiz. Networking bo'lsa, odamlar rivojlanishi tezlashadi yanada. Ya'ni o'sha bir-biringizni poddershka qilasiz, bir-biringiz haqingizda ma'lumotga ega bo'lasiz. Hattoki o'sha kursdoshlar deymiz-da, endi kursdoshlar orasida shunaqa yaqin bo'lib
ketishgan, bir-birlarini bizneslarini rivojlanishiga ham juda ko'pchilik yordam bergan. Bu moliyaviy parhezda ham shunaqa insonlar chiqdi. Masalan, o'sha mani kursimda ham o'qiganlar bor, aytishadi bir-birimizga kerakligimizni bildik. Masalan, menda mobilograflar ko'p chiqadi-ku. Bitta ekspertki, bittasi mobilograf bo'lib ishlayapti hozirda. Hozir shunaqa men Shahnoza bilan Nargiza opani aytaman, Shahnoza opa. Hozir Reels orqali sahifasiga 60 mingta odamni chaqira oldi bular. Hozir mana Shahnoza opani o'zida ham, masalan, Reels videolarining orqasidan ham har kuni sahifaga kirganimizda 100 ta odam qo'shilgan bo'ladi. Masalan, har safar bir kuni necha marta kirasiz? 3-4 marta kirib chiqasizmi? 100 ta odam qo'shilgan bo'lib turadi. U likelar sonidan tashqarida. Mana hozir yana bir nechta ekspertlarda ishlayapmiz. Masalan, Shohida opa auditoriyasi zo'r, balkim shunga shunaqa bo'lgandir deb o'ylasak, boshqa ekspertlarimiz bilan aynan shu Reels bo'yicha ketdik. Faqat Reels'ni oldik. Haqiqatan Reels o'sha obunachilarni jalb qila olishini ko'rdik. Masalan, oddiy xuriyatga aytdim-ku, Shohida opa sizga. 99 mingta bilan boshladik. Hozir 105 mingtaga chiqdi auditoriyasida. Hammasi loyalni auditoriya. Aynan mana shu muammo qiziq bo'lgan auditoriya kelganda. Aytaman, demak, Reels marafon bekorga emas ekan. Mana shu marafon orqali ham juda ko'p narsani yetkazib bera olarga ham biz deb. Yana Muhammadjon bilan ham yangi dars qo'shdik. Siz orqali tanishdim u bola bilan ham. O'sha Shohida opada sizni ko'rdim, juda ham zo'r ekspert ekansiz dedi. Menga birinchi so'rabdi. Reels bo'yicha bizga dars o'tib bering dedilar. Muhammadjon dedim, bizni nechta qizlarimiz o'qitib berdingiz? Hali meni tanimas ekansiz dedim. Mana o'sha marafonimda ham bitta dars qo'shib bering dedim. Bo'ldi opa, gap bo'lishi mumkin emas dedi. Ertaga u bilan bitta darsni yozamiz o'sha aynan marafon uchun. Bu marafonda siz yangi kasb ham o'rganib chiqasiz, o'rganib ketishingiz mumkin mobilograflikni. Hozir mobilograflik juda ham rivojlanyapti. O'sha hozir mana oddiy misol, bitta shu marafonda o'qigan qizimiz Nargiza opa oyiga 1000 dollar prosta telefonni ishlatgan holda topyaptilar. Bu ham yomon emas. Yangi kasbni, yangi hamma narsani o'rganib, o'shani ustida o'zingiz ishlasangiz, ustida eksperti bo'lsangiz, sizga aytganimdek pulni o'zi orqangizdan yuguradigan bo'ladi. Xullas shu. Keyin yana bitta narsa aytmoqchiman. Biz hozir mana men Mitroshinani darsini sotib olganman. Mitroshinani kursini, ikkinchi VIP paketini emas, o'rtacha shu premiumini sotib olganmiz. 3600 dollarga oldik. Shunaqa edi, 3600 yoki 3500 dollar edi va hozir mana narxi 6.5 ming dollarga chiqdi shu. Kursi onlayn bo'ladi. Biz hech qanaqa offlayn ko'rishmaymiz. Bilasizmi, onlaynni nimasi yaxshi bo'ldi? Bizga men o'sha Rossiya butun dunyodan kirgan insonlar bilan tanishdim. Ular bilan gaplashdim va mana ular O'zbekistonga chaqirdi. Ular har doim o'zingiz tanishtirasiz-da. O'sha yerda aytdik. O'zbekistonga keladigan bo'lsangiz, albatta menga aloqaga chiqing. Men o'zim sizlarni Toshkentni aylantiraman, O'zbekistonni aylantiraman deb va o'tda ham juda ham saviyali insonlar, juda ham zo'r insonlar yig'ilgan ekan, ancha muncha networkingni oshirib, nimani nafaqat O'zbekistonda tanish bilishni orttiryapman, balki butun dunyodan tanish bilishni orttiryapman. Hozir ham Olga Gagavazada ham o'qiyapman, Olgada ham xuddi shunaqa-da. Undan keyin mana qatta uyalmayman men. Uyalmayman, tanishda ham uyalmayman, gaplashishda ham uyalmayman, chunki bizda muvaffaqiyat kaliti aynan biznesda ham, insonlarda ham nima? Networking. Siz qancha ko'p insonlar bilan tanishsangiz, shuncha ko'p sizda yo'llaringiz ochilib turadi. Oddiy misol. Hozir sizga bitta oddiy misol aytib beraman. Menga bu juda ham katta ta'sir qildi. Men har doim o'z qizlarga ham aytaman. Instagramda o'g'lana bitta qiz yozibdilar, Shohida opa. Men sizni ko'chada ko'rib qoldim, sizni oldingizga bormoqchi edim, sizni borib quchoqlamoqchi edim, uyaldim, o'tib ketdim. Lekin siz bilan gaplashishni juda ham xohlagan edim, dedilar. Keyin men aytdim, bu sizni eng katta qilgan xatoyingiz dedim. Nega dedilar? Kelsangiz gaplashardik dedim, qanaqadir misol uchun muammoyingiz bo'lsa, muammoyingizga misol yo'nalish berardim yoki maslahat berardim. Ikkinchi unaqa qilmang, siz ko'proq shunaqa insonlar bilan tanishishga harakat qiling, desam keyin hayron qoldilar. Va Kamol Shavkatovni bilsanglar kerak, raqamli texnologiyalarda IT parkda hozir direktor o'rinbosari bo'lib menimcha ishlayaptilar. Yaqinda o'sha intervyu qildik. O'sha ayolni men juda ham yaxshi ko'rardim. To'rtta qizli va bitta o'g'il, xuddi mendagi. Har doim ijtimoiy tarmoqda kuzatib borganimda havas ko'z bilan qarardim va sochimni ukladkaga boradigan joyimiz, ya'ni o'sha masterimiz bitta salonda ekan, salonda o'tiribman, qarasam o'sha ayol o'tiribdilar. Komolpa. Keyin qaradim-qaradimda, keyin ular ham qaradilar, keyin pastga qarab o'tirdilar. Keyin men sochimni o'sha kotka qildirib bo'lganimdan keyin oldilariga bordim.
Keldim. Ko'mal, sizmisiz? Sam ha, manman dedilar. Yaxshimisiz? Men Shohid Ibrohimovman. Va men sizni taniyman, kuzataman sizni dedilar. Voy, sizga shunaqa havasim keladi. To'rtta qizsizlar, shunaqa ahlsizlar, hammanglar ham muvaffaqiyatlisizlar. Iloyim, men ham farzandlarim, qizlarim, o'g'lim san oilaliga o'xshasin. Desam keyin ha dedilar-da, anaqa yuring birga choy ichamiz. Bo'sh bo'lsangiz, voy, Shohida konferensiyaga ketayotdim dedilar-da, keyin shundan chiqib ketdim. İyi yakında yazdılar Shohida IT-parkka keling, ayollarga moliyaviy savodxonlikni, yoshlarga moliyaviy savodxonlikni o'rgatiylik, chunki IT raqamli texnologiya har doim moliyaviy savodxonlik bilan birga yuradi. Hozirgi kunda bilasiz, mashinikler juda ham ko'payib ketyapti. Aynan shu click payme ilovalar orqali ham pullaringizni o'g'irlab, ihson orqali, hattoki ihson orqali ham pullarni mashinikler o'g'irlashga tushyapti. Va shunda chiroyli bir chiroyli webinar o'tkazib berdik onlayn YouTube'da. Keyin chiqib ketayotganimda aytdilarki, Shohida dedilar, bilasizmi dedilar, men hali hech qachon Instagramdan hech kimni chaqirmagan edim. Sizni chaqirdim, nimaga? Menga sizni bir jihatingiz yoqdi dedilar. Qanaqa jihatim ekan desam, siz birinchi bor O'zbekistonda shunaqa ayol bo'ldingizki, oldimga kelib yaxshimisiz, tanishib, yuring birga choy ichamiz degan. Shunaqa menga yoqib qoldingiz. Ya'ni shunaqa mana o'ziga ishongan, shaxs sifatida rivojlangan insonlar hech nimadan qo'rqmaydi, o'zini bemalol bayon eta oladi. O'shandan keyin men sizga ishonib, sizni bemalol fikringizni bayon eta olganingizdan keyin shunaqa chaqirdim. Menga sizdagi ayollar kerak. Ya'ni elim deb, yurtim deb, yonib yashaydigan ayollar kerak deb gapirdilar va o'shandan keyin yana taqqitmi ham bo'ldi. Ha. Значит, bizning eng katta xatoimiz bu. Bizani muvaffaqiyatli insonlar bilan ko'rganda ham borib tanishmaslik va ichimizdagini bayon eta olmaslik. Bugundan boshlab, ya'ni siz bemalol o'zingizni ichingizdagini bayon etib, nimadir yoqmayaptimi kimgadir, ya'ni atrofingizdagilarga albatta aytishga harakat qiling. Bu narsani men ham o'quvchilarimga aytaman va ham o'quvchilarim Allohga shukr sekin-sekin muvaffaqiyatga erishyapti, sekin-sekin zo'r natijalarga chiqishyapti. Endi esa jonli efirimizni menimcha sekin. Ya to'xtang, hozir bitta kanalga yozishyapti mashinliklarmi deb. Hozirgi paytda moliyaviy parxezga nabor ochilgan. Menimcha hozir yuboriladigan rasmlar mashinliklardagi mas adashmasam, katta qaysi katta raqamga pul yig'ilyapti? Siznikigami Shohid Ibrohimova? Yo'q, Abdullanikiga. Agar o'sha ism familiyasi. Da. Ism familiyasiga e'tibor bering, yoki Abdulla yoki Shohid Ibrohimovning kartasiga pul yig'iladigan bo'lsa, u mashinikilar emas. Chunki hozir haqiqatan marafonni biz faqat targetga yo'q borganmiz, target orqali keladi. Shuning uchun nuqtani qilmanglar. Marafonda agar o'qimoqchi bo'lsanglar, o'sha kartalarga aniqlik kiritinglar, bu mashinikilarniki emas, bizlarniki bu kursa, marafondagi. Hozir men Riyus marafondagi aktivlar, shoirlar qo'l ko'taryaptilar. Mana -0 kelib, ya'ni mana kursimda yig'ilib o'qigan edilar shu qiz va hozir oyiga 100 million so'm topotgan o'quvchilarimdan biri. Bu 1 yil. Malajetsiz. Menda ham o'qigan shoira. Nakras marafonda o'qib ketdi. Men qo'yganman Instagramga. Da, juda ham ko'pchilik mana hozir marafonni so'rashgan uchun men kanalga silkasini tashlab qo'ydim. I bu biz ertaga marafonni boshlaganimiz uchun bu silka faqatgina bir kun amal qiladi. I hozir menda shu yerda aktiv bo'lib marafonga qiziqish bildirganlarga 550 ming so'mlik marafonni 450 ming so'mga beramiz. Shuning uchun hozir tezroq silkaga kiringda kontakt aloqalaringizni qoldiring. Menimcha uchun bugun kech bo'ldi. Bugun harakat qilishadi kechgacha yoki ertaga qizlarimiz sizlarga adashib ketishdi hozir. Bu yerda ikki xil marafon haqida gapirilyapti. Bittasi moliyaviy parxez maniki, bittasi Dilraboni iminni mana shu mobilograf, shaxsiy brand, o ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ri blok yurg'izish, ya'ni sahifani olib borish haqida marafon. Ikkita marafon, adashmanglar. Maniki bu Dilraboniki alohida. Bu hozirda manikini so'rashganlar uchun silkasini yoqib tashlab qo'ydik. Men o'z marafonim haqida informatsiyani o'sha moliya nima edi akademiyada olasizlar. Men o'zim ham to'g'risini aytsam, uni o'zligi qilishadi. Bizlar uni o'zi bolalar o'zligi qilishadi. Da, passivni anaqaga o'tkazib qo'yganmiz. U bilan Abdulla shug'ullanyaptilar. Target orqali o'quvchilarni qabul qilyaptilar. Moliyaviy parxezga ham qiziquvchilar bo'lsa, men Abdulladan olib, uning ham kontaktlarini shoqib tashlab qo'yaman bo'lmasam.
Eminə parxezdə moliyəvi parxezə oxumaqçı bolğanlar üçün. Bu yerdə hazır mənim köpçülük soruşğanlığı mənim tayyor turğandı, kak şablon. Bu yoqqa təşəb qoydum silkanı. Əgər də siz ictimai tarmoqda biznesiniz var, ictimai tarmoqda xuddi reklama maydonçasından, yəni ictimai tarmoq sizə verətgan bepul trafikdən məqsədli faydalanmaqçı bolsaz, bu marafon aynan siz üçün. Reels videolar qılışdı öyrətəmiş, proqramalarda yasaşdı öyrətəmiş. Bundan tashqari networking, oquvçular arasında networking boladı, şəxsi brendi yaxşı rivojlanğan blogerlarda jalb qilganman. Bu marafonda aktiv ishtirok etishadi ular ham. Chunki bu aktivnis hammaga kerak. Shaxsiy brend rivojlanganlar uchun ham kerak, endi chiqayotganlar uchun ham kerak. Yana ko'pchilik mana yozishyapti, hali biror maqsadda oldimga qo'yganim yo'q, nima qilsam bo'ladi? Siz o'sha o'zingizni topayotgan, qidirayotgan paytingizda o'zingizni ishlang, rivojlaning. Qaysi ish qo'lingizdan yaxshi kelsa, o'sha sohada o'zingizni sinab ko'ring. Mana oddiy misol, agar men shu ishimni o'z ustasi bo'lmaganimda Shohid Ibragimov bilan hozir tanishmagan bo'lardim, yo hozir bunaqa yaqin bo'lib ketmagan bo'lardik. Ish bo'yicha tanishganmiz masalan shu inson bilan-da. Mani ishim yoqqanligi uchun o'zimni o'sha sohamda o'zimga yarasha o'sha ko'rsatgan ishlarim boshqalarnikiga qaraganda yaxshiroq o'xshagani uchun ham men o'zimga mana shunday insonlar bilan ishlay olish, ya'ni klient topa oldim desam bo'ladi, qo'pol qilib aytganda. Oddiy, hammangizni oldingizda xuddi mana shunday shans bor. Siz faqatgina buni aniqlash uchun qaysi sohada kuchli ekanligingizni bilish kerak. O'sha ish bilan shug'ullanayotganingizda u ish sizga yoqsa, o'sha ishdan siz ham energiya olsangiz, ishoning bu ishni sizdan boshqasi yaxshi qila olmaydi. Shohid opa, sizga katta rahmat. Bu efirni tashkil qildik birga. Mana shuncha o'quvchilaringiz rosa xursand bo'lib yozishyapti. Mana shu gapni eshitsam biz uchun juda katta baxt. Ayniqsa o'sha kechki payt endi mana bilimga ajratayotgan vaqtimizda mana yanada juda ham ko'plab insonlar bilan mana shunday insightlarni bo'lishdik. Mana o'zim ham shunaqa maza qildim bu efirda. Sizga ayniqsa men katta rahmat deyman. Qo'lingizdagi shirin bolachani quchoqlab bizga ham ko'rsatib, asalchani ko'rsatib turibsiz. Va unga ham rahmat demoqchiman. Bitta ham uyg'onib bizga xalaqit bermaganiga. O'zi Yasmina degan qizlar shunaqa asal bo'ladi. Cho'miltirib, taylantirib, xotib uxlashi uchun shunaqa o'rantirib oldim-da, taylanuvdim. Keyin yana vaqt o'zgarib ketdi lekin anchadan bir ko'rmadim-ku mana. Ayollarimizga bir narsani aytmoqchiman. Yana bir bor shu narsa, bu qilolmayman. Ruxsat berishmaydi degan narsalar bu faqat. Shohid opa, bugun faqat ikkalamiz gapirdik. To'g'ri savollarni o'qidik. Hozirda ikkita odamga rosa qo'p qo'l ko'tarishadi. Ikkita odamga ruxsat beraylik. Siz tugatishingiz qiyin deysiz xotin. To'xtang endi shoiraga. Shoira ham moliyaviy parxezda o'qigan, ham moliyaviy savodxonlik kursida o'qigan, ham sizda o'qigan. Shoira. Da. Shoira sizga do'st deb ochdik. Gapirsangiz bo'ladi. Xohlasangiz videoni yoqing. Assalomu alaykum. Hali Shoira yaxshimisiz? Rahmat, Shoir opa, Dilrabo yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ketdik, videoni qamiz. Charchamasdan yaxshi yuribsizlarmi? O'tib ketgan bo'lsa ham hayitlar bilan tabriklayman. Hali o'tmadi, hayit 3 kun. Hayit 3 kun. Ha, unda hayitli olish uchun boraman. Farg'onada bo'lmaysizlar. Yo'q, boraman. Yaqin kunlarda yangi tashkillab turgan bu moliyaviy parxez bilan aynan Dilraboni tashkillayotgan ishlaringa omad tilayman. Chunki hammani tavsiya qilaman. Shaxsan o'zim menda kamera yaxshi ko'rinmayotgandir. Yuzimni bemalol ko'rinsa yaxshi edim. Mana ko'rib qorong'ida ekansiz. Ana sal ko'rdik. Ay, molodes. Qalaysiz? Rahmat, zo'r. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamaysizmi? Natijalaringizdan bo'lishing endi shoir. Natijalarda ham natijalarni aytaman albatta. O'qishlik tavsiya qilgan bo'lardim, chunki odam qancha ko'p o'zini ustida ishlasa, rivojlansa, unga eshiklar shu darajada ko'p ochiladi, o'zini ham bilmay qoladi. Faqat niyatni to'g'ri qo'yishlik kerak, o'zini ustidan ishlashdan qochmaslik kerak. Imkoniyati qanday ekanligida emas, harakatini qanday ekanligiga ko'proq baho berishlik kerak bo'ladi. Bu yerda oddiy bitta misol keltiraman, agar shaxsiy bo'lsa shunda kulmasalar. Oddiy pilla qurti o'zini pillaga o'ralib, keyin kapalak bo'lganligini birozda his qilmasdan o'ziga hamon o'sha qurtdek baho beradi. Lekin aslida uni go'zal qanotlari paydo bo'lib, uni dunyo kapalak deb tan olganligini o'zi tan ololmay qolgan holat bo'lishi mumkin. Inson rivojlansa, o'qisa, o'rgansa, har bir sohani ilmini oladigan bo'lsa, go'zal kapalakka aylanishi mumkinligini unutmaslik kerak. Har bitta jabhada. Faqat o'zini zo'rga bo'ldi.
Siz bunu ko'rdinglarmi? Moliyaviy parhezlar moliyaviy savodxonlikda o'qib boshqa tillaringizdan biroq-biroq bo'lib ketadi. Bu ham hozir mana ijtimoiy tarmoqda aktiv. Dilabozda o'qiganman kelalarida ham. Men bularni nol holatda borganman. Hozir zo'r mana natijalarga chiqyapman. Haqiqatdan birinchi o'rinda ayollar bir-birini qo'llab-quvvatlashligi va networkingni kichik katta ekanligini o'zimni hayotim misolida ham ko'rdim. Va men ham o'zimdan keyingilarga, ya'ni imkoniyatim, darajam, bilimim yetadigan darajasida qo'llab-quvvatlashga harakat qilyapman. Sizga bitta qo'lni qo'l berdimi? Ertangi bu o'ng qo'lingizni kimdir qo'lingizdan tutgan bo'lsa, siz chap qo'lingiz bilan yana minglab insonni qo'lini tutishingiz mumkinligini tushunasiz, anglaysiz va shu ustida o'zingizni ishlaysiz. Qachon, qanday vaziyatda bo'lishingizdan qat'i nazar, qanday imkoniyatda, qanday sizga to'siq bo'lishdan qat'i nazar, o'zingizni oldingizga rivojlanishni, o'qishni, ilm olishni qo'ydingizmi? Hech kim qish tomonasiz yo'lingizni to'sa olmaydi. Faqat niyatni to'g'ri qo'ying. Hammalaringa o'zimni bosib o'tgan jarayonda 2 yil, 3 yil oldingi shora bilan bugungi kundagi shora o'zini menini tanigan shorani ichida osmon bilan yercha farq bor. Men qo'l uzatdim, qo'rqmadim, yetib bordim, pulim bor, yo'q demadim. Oqarsizdan chiqib men o'rganmoqchiman dedim. Ayta oldim va qo'limda ikkalasini tutdi va yana ko'plab insonlar qo'limni tutdi. Men ham hozirgi kunda 200 lab, 300 lab qizlarni qo'lini tutyapman. Agar o'sha paytda qo'limni yoniga bora olmaganimda, balkim yana o'sha tushkunlikda bir xil vaziyatda qo'rqoq holatda qolishim mumkin edi. Shuning uchun qish narsadan qo'rqmanglar. Muhimi siz qish narsa yo'qotmaysiz. Xatolar har xil bo'ladi. Dunyoda xato qilishlik juda ham go'zal xatolar bor. Bir xil xatoni takrorlash bu xato. Bir marta xato qilib undan go'zal xulosa chiqarish u go'zal hayot bo'ladi. Xato qilishdan hech qachon qo'rqmang, faqat o'qing, o'rganing. O'qimasligingiz, o'rganmasligingiz, o'zingizni kashf qilmasingiz bu eng katta xato. Hech narsa qilmaslik xatoda o'zasi. Malajetsiz shoira. Bu narsani har doim aytaman o'quvchilarimga ham va mana aytganingizdek, bir yil ichida o'zini ustida ishlagan ayol mana noldan nolda kelgansa menga sizdan metroga ham pulim yo'q deganmidingiz? 1000 so'm bilan kelib, qarzda minusga kirib, mana hozir o'zining biznesini boshlagan, u ancha muncha hozir ayollarga dars beryapti. Malajetsiz. Sizlar hozir ajratgan vaqtlaringni qadrini, qiymatini juda yaxshi bilaman. Chunki oilaga ajratadigan, farzandlaringa, turmush o'rtoqlaringa ajratadigan vaqtni shuncha insonni ilm olishligiga, bir-birini qo'llab-quvvatlashligi uchun ajratib turganinglaring uchun sizlardan juda ham ikkalaringdan ham sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ham bo'lsa, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Yana bittaga so'z beramiz, shu bilan tugatamiz. So'z beraman. Kimga beraman? Qancha odam qo'l ko'tarib turibdi? Kimga beraman? Mana qilib ketayman. Vijdonim qiynalyapti. Ortasidan beraman, ortasidan. Shoira rahmat. Rahmat, o'zingiz ehtiyot qiling. Asalcham do'p qo'ying. Rahmat, rahmat. Munisa, sizga anaqa do'stlik ochdik. Yaxshi o'qiydim. Fadilora, Dilraba opa yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sertim ham sizni chaqaloqchalik katta bo'lyaptimi Shohid opa? Rahmat, rahmat. Mana katta bo'lamiz. Bir pasta qarang, 3 oylik bo'lar ekanmiz. Ko'rsayman, sen katta bo'lsan, oxim. Men hozir hech qanaqa savolim yo'q edi, faqat qatnashishga ikkilanayotganlar uchun ozginchagina gapim bor edi. Muhokamalarda ham yozdim. Moliyaviy parhez marafonining 2-3 patogida ishtirok etib, faxrli birinchi o'rinni sizga qo'lingizdan onlayn tarzda olganimdan juda ham xursandman. 9 millionli moliyaviy savodxonlik kursini yetib oldim. Hozir juda ham intizorlik bilan kutyapman shu kursni. Ikkilanayotganlar bor ekan, kommentariyada o'qib qoldim. Ketam ikkilanmasliklarini tavsiya qilgan bo'lardim. Men birinchi marta mana shu kursga birinchi marta qatnashdim. Shu paytgacha hech qanaqa marafon kurslarga ishtirok etmagandim. Ikkilandim. Shunda ham xo'jayinimga rahmat. Xo'jayinim turtki bo'ldilar. Qatnash, nimadir o'rganasan dedilar. Juda ham katta o'rgangan narsalarim sanab o'ta olmayman. Hozir juda ham katta yutuqlarga erishdim. Hattoki Rossiyadan turib Uzum marketida o'z biznesimni boshladim. Ham Rossiyada Azon marketda, ham O'zbekistonda Uzum marketda. Rossiyam qo'rqoq edim. Bir ishni boshini tutish uchun rossiyam ikkilanardim, qo'rqardim. Shu marafondan keyin juda ham katta natijalarga erishdim. Agar 14 kunlik marafondan shuncha narsaga erishgan bo'lsam, 3 oylik savod moliyaviy savodxonlik kursidan erishayotgan narsalarimni hozir tasavvurim qilib bo'lmasa kerak.
Shuning uchun siz mujizasiz, qanaqa bilet yutib olganingizni tasavvurim qila olmayapsiz hozir. Hozir bu moliyaviy savodxonlik yangi potoki biz hozir hech kimga aytmayotgandik. Shoqa deb men aytmayman, lekin qanaqa kurs yutib olganligini hali tasavvurim qila olmayaptilar. Bu safar xohlasa oldingi potokdan ham ko'p yangiliklar bo'ladi. İyi yani siz bu narsani kak sog'i sifat yutib olibsiz. Bu ehe. Endi men Rios marafonda o'qishga majbursiz. O'qing endi. Har doim men aloqadaman, chunki bir boshini tutdim shu moliyaviy parhez marafonni sabab shu ishni boshini tutdim. O'zimga o'zim so'z bergandim. Agar shu marafonga yutsam, yana olg'a qadam tashlayman. Agar yuta olmasam yoki shu birinchi yoki ikkinchi o'rin maniki bo'lmasa, men to'xtayman, bu ish maniki emas ekan deb to'xtayman deb o'zimga so'z bergandim. Keyin niyat qilib, daftarga yozib qo'ygandim maqsadlarim, yechisolari bilan. Alloh nasib qildi, mana birinchi o'rinni egalladim. Egallamagan bo'lganimda ham, lekin juda ham katta natijalarga erishdim marafondan keyin. 14 kun, lekin juda ham katta o'zlarisi kutmagan oila masalasida, rafiqa, nima deydi, yana tarbiyali ona farzandlarni tarbiyalash, moliyani to'g'ri boshqarish, pul masalasi, hammasi o'zini ichiga olgan. O'zi bir marta jonli efirdan keyin men o'zimni fikrimni bildirganimda ham kattakon rahmat deyman. Ikkilanayotganlar, ikkilanmanglar, qatnashinglar, ishoninglar, bu gapimni hali eslaysizlar, juda ham katta yutuqlarga erishasiz. Bo'ldi endi, Munisa ijtimoiy tarmoqda ham aktiv bo'lishingiz kerak уже endi. Munisa, daromadingiz qanchaga o'sdi? Mana yaqinda o'qidingiz-ku, qancha bo'ldi? Hali 6 oy ham bo'lmadi, 4-5 oy bo'ldi menimcha. Fevralda tugagandi, adashmasam. O'sha paytda topayotgan daromadim oyiga 20 ming rubl edi. O'rtacha 20 ming rubl topardim. Hozir 45 ming, 50 mingga ko'tarilgan. Nima uchun? Chunki men sizda o'qimagan paytim ikkilanardim, yangi ish boshlashda, yangi tovarlar bilan kirib borishga ikkilanardim. Sotilarmikan, xaridlari qanaqa bo'lar ekan derdim. Hozir ikkilanmasdan shuni analiz qilib boraman, olib kelaman. Avval olib kelmasdim, prosta rasm tushirib kelardim, keyin tovar joyladim. Hozir olib kelaman, tarsillatib tovarlarni joylab 45 ming, 50 ming rublgacha daromadim ko'tarilgan. Молодец. Yaxshi. Barcha fikrga bog'liqda, Shohidaxon, sizdagi energetika o'tganda, ana duh vagon bo'ladi-yu. O'sha bordi. Duh ham bo'lsa biznes boshlaysan debmi? Shunaqangi fikrlik keldi menga. Paxta qo'yibsanmi? Sen uyga o'tirgan ayolmisan? Nima uchun bunchalik 14 kunlik marafondan shunaqa natijaga erishish mumkinmi deb SMS'lar yozdilar-da. Hech qanaqasiga. Men biznesim va o'zim rivojlanayotgan ayolman, lekin aytibman, olgan taassurotlarimni tushuntirib bera olmayman. Hozir aytsam qizig'i ham qolmasa kerak. Hozir lichkaga ham ko'pchilik yozdi menga. Siz nima qilib birinchi o'rinni oldingiz? Qanaqa nimalar darslar bo'ldi dedi. Men aytdim, qatnashing, ikkilanmaysiz. Siz qatnashib ko'ring, hali bu gapimni eslaysiz dedim. Mana Mirzani hozir shu yerda shuncha odam eshitib turibdi. Men iltimos qilgan bo'lardim. Qancha ko'p ayollarimizga bizni bilim bersak, shunchalik xalqimiz, shunchalik ayollarimiz rivojlanadi. Bizida ayollarimizni agar biz rivojlantira olmasak ekanmiz, bizida yetuk farzandlar, yetuk kelajak chiqmaydi. Mana kimlar o'tmagan joyda turibman. Mani asosiy maqsadim ayollarimizga, qizlarimizga, erkaklarimizga, o'g'il bolalarga o'zimni sohamda ko'proq bilim berish. Bu eng katta savoblardan biri. Pul, men umuman bu yo'nalishga kirganimda pul haqida umuman o'ylamaganman. Marafondagi narxi ham minimum eng pastni qo'yganman. Kuniga 30 ming so'mdan qo'ygan edim boshida-da. Nima uchun? Chunki berilayotgan bilimni ozgina bo'lsa ham haqqi bo'lishi kerak. Ya'ni menga ustozim aytganlar, men bepul qilaman deganimda, yo'q, bepulni qadri bo'lmaydi. Agar sen kichkina summa qo'yib bo'lsa ham, ular pulli o'qisa, ana o'shandagina natijaga chiqishadi deb aytganlar. O'shandan keyin har bir berilayotgan bilimni hech bo'lmasa kichkina narx qo'yishga harakat qilaman. Shuning uchun albatta yo'nalishni o'qing. Mani maqsadim sizlarni ko'proq bilimli qilish va o'rgangan narsalarni, hamma bilimlarni atrofingizdagi insonlar bilan bo'lishing. Rahmat, sog' bo'ling. Endi ketdimman. Rahmat, Munisa, sog' bo'ling. Ishlaringizga omad. Rahmat, kattakon rahmat. Rahmat. Savodxonlik kursini intizorlik bilan kutamiz. Rahmat, rahmat. Xudo xolisi, mana yo'lga qo'yganmiz. Zo'r bilet bor ekan sizda. Nima deysiz?
Zo'r biletlari bor ekan endi, конечно, dedi. Da, da. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat. Men ketdim endi, Jurabon, bolalarni uxlating. Shohida opa, sizga katta rahmat. Rahmat. Juda ham zo'r efir bo'ldi. Mana shu efirda o'tirgan hammaga rahmat deymiz. Endi qo'l ko'targanlarga uzr deymiz. Xudo xohlasa, mana shuni networkingni davom ettirish uchun siz o'zingiz ishongan ekspertlarni, o'sha sizga tavsiya qiladigan mahsulotlarni albatta oling. Birinchi navbatda siz agar to'g'ri darsni tushunmasligingiz ham mumkin. Mana shunaqa, mana bitta Munisa misolida networkingni zo'r rivojlantira olasiz. E biz o'sha tajribadan kelib chiqib, bugun sizga shu bor tajribamizni bo'lishdik. Ishonamizki, ko'pchilikka foydali bo'ldi. O'sha qimmatli vaqtingizni ayamasdan sizlar ham hammalaringiz kirganlaringiz uchun hammaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat kattakon hammaga. Sog' bo'ling, yaxshi dam olinglar.